katan haftan son. Sürmasını devam ettiradı. Merhamet Cumhuriyet Prasal Kodik Stories 49. maddası talapları boyunca sudan için hükümetçisi davlatıp sutkaya çizgiye muzakar uçun söz verir. Rahmet, hürmetli sudan hayatta, hürmetli prokuror hanımefendi ve sesi iştirakçılara. Bir neçe günden beri devam ettiyatken mahkemenin yek günü mübarek Ramazan ayının şükürlük günlerine doğru gelmekte. Diller pakligi, mürüvvet ve keçirimlilik, barikinlik, talep olabilir, bendesinin günahlarına Allah keçirediğin günlerde durmaz. Bu günler şerafetinden kette kette vuruşlar toplayan, kırgın baratlar vatan verilgen, oylanan ki bugün cüneyt işini tüketiş arefesinde otelik sattarıya nispeten hüküm çıkarışlar ama sud evvelen var, adalet, barikinlik ve humanizm temayillerine doğaya kılgın halette özünün yakını kararını okup iştirelim degen ümitler var. Hürmetli sudluğa hayatı, ben herkes Müslümanla aytilgan holatlarga qaytadan to'xtalmagan holatda birinchi jinoyat ishi yuzasidan o'zimni mustaqil fikrlarimni bildirib o'tsam. Birinchi jinoyat ishi 30 yanvar 2021 yil kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165 moddasining birinchi qismi bilan tergovchi Alibayev tomonidan qo'zg'atilib, unga 22.00.01/2021-W raqami berildi. Otabek Sattori 30 yanvar günü soat 22.40'da uşlaş doğrusu bayonnoma rasmiylashtirilgan. 1 fevral günü ise bizga noma'lum sabablarga ko'ra Otabek Sattoriga Jinoyat kodeksining 162 moddasining 2 qismini bu bandi bilan ayb e'lon qilingan. Ya'ni Otabek Sattori go'yoki bir necha shaxslar bilan oldindan jinoyatlar biriktirib, tovlamachilik jinoyatini sodir qilgan deb ayb e'lon qilinib, shunga asoslangan holatda suddan 1 fevral günü qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasini qo'llash bo'yicha suddan ajralib chiqarilishiga tergov tomonidan kelishilgan. Bu yerda bu holatdan ko'rinib turibdiki, dastlabki tergov davrini boshlanishidanoq dastlabki tergov organi tomonidan jinoyat ishlarini soxtalashtirish, dalillar maqbulligi to'g'risidagi plenum qarori talablariga zid ravishda harakatlar qilish, qanday yo'l bilan bo'lmasa Otabek Sattoriyni aybdor qilib qamoqda saqlash maqsadida to'liq harakatlar amalga oshirildi. Endi shu bilan birgalikda 2000 jinoyat ishi qo'zg'atilgan, ya'ni 30 yanvardan 10 kun o'tib, 10 fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165 moddasi 2 qismining A-B bandlari bilan jinoyat ishini qo'zg'atib, unga nisbatan 22.00.01/2021-02-XP raqamli jinoyat ishi qo'zg'atilyapti. Ya'ni Otabek Sattori bitta jinoyat ishi bo'yicha o'zi qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha qamoqda o'tiribdi. Unga nisbatan ehtiyot chora qamoq qo'llanilgan. Lekin tergov nima uchundir yana gazchilari, ya'ni 4 jabrlanuvchining arizasini yig'ib olyapti-da, unga nisbatan alohida jinoyat ishi qo'zg'atib, alohida raqam olyapti bu holat yuzasidan. Alohida raqam olib turib, bu holat yuzasidan Jinoyat protsessual kodeks talablariga ko'ra na ehtiyot chorasini qo'llayapti, na u yerda ushlab turish bayonnomasini tuzyapti. Na unga nisbatan protsessual, ya'ni haq huquqlarini o'zining haq huquq va majburiyatlarini tushuntirish bayonnomalarini tuzyapti. Hech qanaqa harakat yo'q. Tergov yakuniga kelganda faqat 2 jinoyat ishini qo'shish haqida bitta qaror bilan go'yoki bu yerdagi qilgan o'zining protsessual narushenialarini yopish harakatini qilgan. Bundan tashqari, mana hamkasbimiz uyda bo'lib o'tgan tintuv haqida gapirib o'tdilar, to'g'ri. Birinchi tintuv qonuniy bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin ikkinchi tintuv nima uchun o'tkazildi? Ikkinchi tintuv vaqtida nimalar topildi? Ikkinchi marta tintuv o'tkazishdan keyin manfaatdor edi, kim unga ruxsat berdi? Bu holat yuzasidan jinoyat ishi hujjatlarida boradi. Shu bilan birgalikda jinoyat ishi hujjatlaridagi ko'ringan ma'lumotlarga qaraganda Otabek Sattorning uyida turgan Captiva rusumli davlat raqam hozir esimda shu Captiva rusumli avtomashinada ham tintuv o'tkazilyapti. Uni ichidan ham to'liq hujjatlar Otabek Sattorini o'ziga, firmaga taalluqli bo'lgan hujjatlar olib chiqib keltirilyapti. Bu mashina birov shaxsiy mol-mulk, ya'ni chet el fuqarosiga tegishli bo'lgan mashina. Buni kim ruxsat bilan oldi tergovchi? Tergovchi o'zini qaror bilan, o'zini qarori bilan o'sha mashinada tintuv o'tkazishga vakolati bormi? Qonunchilik bo'yicha har qanday tintuv o'tkazishga prokuror ruxsat berishi kerak. Va jinoyat ishi hujjatlarida bu tintuvga prokuror tomonidan hech qanaqa tintuv o'tkazishga ruxsat berilmagan. Bundan ham ko'rinib turibdiki, jinoyat ishi boshlanishidanoq, ya'ni jinoyat ishi qo'zg'atilgan holatdanoq qanday yo'llar bilan bo'lmasin
Atabek Sattori'nin aybini topish, Atabek Sattori'nin qamoqqa olish hamda uni qanday yo'l bilan bo'lmasin, jazolash maqsadi bu dastlabki harakatlardan asosiy maqsad shunga yo'naltirilgan. Endi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 66-61 moddasida guvohning advokati belgilangan tartibda guvohning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish hamda unga zarur yuridik yordam ko'rsatish vakolatiga ega bo'lgan shaxsdir. Jinoyat ishida taraflar manfaatini himoya qilayotgan shaxs mazkur jinoyat ishi bo'yicha guvohning advokati bo'lishi mumkin emas deb Jinoyat protsessual kodeksining 66 moddasida aniq qat'iy belgilab qo'yilgan. Bizlari holatimizda bo'lsa, advokat Mamatqul va Sodiq Choriyevni ikkita jabrlanuvchini himoya qilgan holatda jabrlanuvchini, ya'ni manfaatdor shaxsi himoya qilayotganligini bila turib, atayin ushbu holat yuzasidan guvoh bo'lgan Xudoyberdiyev Isroil Bo'riyev, ya'ni Toshkent Termiz shahar hokimini guvohni himoya qildi. Bu holat yuzasidan sizga munosabat bildirish, biron bir o'zi himoya qilayotgan shaxsni tanlash bo'yicha munosabat bildirish bo'yicha bizning murojaatimiz inobatsiz qoldirildi. O'ylaymanki, bu holat yuzasidan maslahat uyiga kirgan vaqtda munosabat bildirasiz. Endi o'sha hamkasbimiz bizlar ustimizdan xususiyatini chiqarishi so'ragan hamkasbimiz o'zining noqonuniy harakati yuzasidan mana shu holat bo'yicha xususiyatim bilan munosabat bildirasiz degan umiddaman. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining dalillar maqbulligiga oid jinoyat protsessual qonun normalarini qo'llashning ayrim masalalari to'g'risidagi qarori talablariga ko'ra jinoyat ishi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi talablari qo'pol ravishda buzilgan holatda to'plangan har qanday dalil nomaqbul dalil hisoblanadi. Mana endi birinchi epizodni o'ziga kelib to'xtalaylik. Mana plenum qarori aytayapti, nomaqbul dalil protsessual qonunchilik normalarini ciddi buzilishi oqibatida olingan barcha dalillar nomaqbul dalil deb hisoblanar ekan. Xo'p, jinoyat ishini qo'zg'atgandan keyin ayb e'lon qilish to'g'risidagi qaror, ishlar ko'rish to'g'risidagi qaror, iltimosnoma bu holatda hammasi qonunimizga to'g'ri keladimi? Yo'q, albatta. Agarda bu holat yuzasidan dastlabki tergov davrida 165-chi modda 2-chi qismini bu bandi bilan ayb e'lon qilish uchun asos bo'lganida edi dastlabki tergov vaqtida o'sha shaxsga yo Otabek Sattori bilan birgalikda aybdor deb topilgan bo'ladi, yoki bo'lmasa unga nisbatan alohida ish o'tkazilgan ajratilgan bo'ladi. Bizning holatimizda bunday holat umuman mavjud emas. Endi ko'pgina holatlar yuzasidan mana hamkasbimiz fikrlarini bildirib o'tdi, bu holat yuzasidan men to'xtalib o'tirishi lozim deb topmadim. Xo'sh, endi eng asosiy holatga to'xtalsak. Birinchi, jinoyat jinoyat bo'lish uchun nima bo'lishi kerak? Jinoyatni to'rt taraf, ya'ni jinoyatning subyekti, subyektiv taraf, obyekt, obyektiv taraf. Undan tashqari jinoyat sodir qilayotgan shaxsi motivi va maqsadi bo'lishi kerak. Shuningdek, jinoyat sodir qilgan shaxsi jinoyat sodir qilishda aybli deb topish uchun o'sha jinoyat ishi bo'yicha biron bir ashyoviy dalil aniqlangan bo'lishi kerak. Ashyoviy dalil o'sha jinoyat ishiga taalluqli va qonunda belgilangan tartibda isbotlangan, ekspertiza qilingan holatlarga to'liq oydinlik kiritilgan holatda bo'lishi kerak. Xo'p, birinchi epizodimizga to'xtalaylik. 165-chi moddani birinchi qismi bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi. Otabek Sattoriyni mana birorta zarbisida ko'rmadik-ku, agarda sen menga shu telefonni olib bermasang, men seni o'qib yuboraman yo o'qib yuboraman, mani qo'limda shunaqa siring turibdi. Sani buni men chiqaradigan bo'lsam, ertaga senga juda katta muammolar kelishi mumkin. Unaqa zapislari birontasi yo'q. Bu degani 165-chi modda bo'yicha tergov organi tomonidan butunlay asosiy dalillar bilan isbotlar berilmagan jinoyat ishi. Aksincha, faqatgina qanday yo'llar bilan bo'lmasin, Otabek Sattoriyni ayblab, uni jazolash maqsadida qilinayotgan ishlar. Agar haqiqat Otabek Sattoriy 165-chi moddasida ko'rsatilgan jinoyat sodir qilgan bo'lganida, ushbu holatni isbotlash maqsadida jinoyat ishida biron bir o'sha Otabek Sattoriy tomonidan haqiqatda Vochim To'rayevni shantaj qilganlik, uni bir sirini bilganlik, sirini ochganlik holati yuzasidan jinoyat ishida biron bir dalil bo'lgan bo'lardi. O'sha dalilni biz ko'rganimizda bugun ilojsiz bizlar ikki qo'limizni ko'tarib ketardik, bu holatga umuman munosabat bildirmagan bo'lardik.
Çünkü ayrı 100% ispatlanan olaydı. Yani telefon sındırıldı mı? Hakikatte telefon sındırıldı. Bu halat yüzünden Otabek Sattar'a müracaat kıldı mı? Kıldı. Paralar müracaatları doğrusu kanunga esasen ağzaki bilen bir gelikte yazmalar işte verilgen müracaatlara bir kıl küçüge ege olan. Eğer de bu halat yüzünden Şirabat Kuma İçki İşler Başkanması başlığı kanun işare görülmeyen olsa endi sud organı boşa Şerobod tumani sobiq ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining harakatiga nisbatan qonuniy chora ko'rish masalasi bo'yicha albatta tergov organiga nisbatan xususiy ajrim bilan munosabat bildirishi kerak deb o'ylayman. Endi Otabek Sattoriga nisbatan qonuniy chora ko'rish to'g'risidagi Lochin Turayev arizasiga to'xtaladigan bo'lsak. Lochin Turayev o'zining arizasida Chinoragul daraga mas'uliyati cheklangan jamiyatning rahbari ekanligini Otabek Sattoriy o'sha bu yakka borgan vaqtida holat yuzasidan ko'p holatlar o'zicha bayon qilgan. Unga nisbatan telefon so'rayotganlik holati yuzasidan qonuniy chora ko'rishi so'raldi. Xo'p. Bu fuqarolar murojaatlari to'g'risidagi qonunga asosan jismoniy shaxs sifatida beryaptimi, yuridik shaxs sifatida beryaptimi? Agarda yuridik shaxs sifatida berayotgan bo'lsa, nima uchun haqiqatda mana o'zi arizasining mazmuni go'yoki u o'sha Chinora Gulbaraka mas'uliyat cheklangan jamiyatda rahbari o'zi rahbarlik qilayotgan bozorda shu bo'lib o'tgan holat ko'rsatib, shu holat yuzasidan talab qilyapti. Demak, arizasini qisqacha mazmuni u rahbarlik qilayotgan mas'uliyat cheklangan jamiyatga nisbatan Otabek Sattoriy tomonidan jinoyat sodir qilinyapti go'yoki. Xo'p. U agarda haqiqatda mas'uliyati cheklangan jamiyatga nisbatan jinoyat sodir qilgan bo'lsa, nima uchun shu hujjatlarda uni haqiqatda o'sha Chinoragul Baraka mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbari direktor ekanligi to'g'risida bironta dalil yo'q. Dalil yo'q. Bundan tashqari, nima uchun dastlabki tergov organi tomonidan o'sha fuqarolar murojaatlari to'g'risida qonun talablari to'liq bajarilmadi? Bu holatlar ham endi o'zingiz maslahat uyida to'liq o'rganib chiqib munosabat bildirasiz. Endi Otabek Sattoriy o'sha telefonni tortib olinganidan keyin to'g'ridan to'g'ri hokimiyatga borgan, yonida Farhod aka bilan Farhod Ismoilov adashmasam, Farhod Ismoilov bilan hokimiyatga borib, holat yuzasidan ma'lumot bergan. Bundan keyin tuman hokimi, ichki ishlar boshlig'i, soliq idoralari ko'pchilik cho'rda to'planib, holat yuzasidan cho'rda odatda bilan aytganda razborga bo'lgan. Agarda o'sha suhbatlar davomida Turayev Lochin o'zini ko'rgazmasida aytayotgan, Otabekka nisbatan hech kim hujum qilmagan bo'ladigan bo'lsa, hokim nima uchun aynan Otabek Sattoriy bilan o'sha bozorda bunga hujum qilgan shaxslarga qarab, mana o'zingiz ham qo'yib berdingiz videosini, yarashib olinglar, kelishib olinglar. Orada nizo yo'q bo'lsa, nimani kelishadi? Mana mana shu narsani o'zi ham Otabek Sattoriyga nisbatan jinoyat sodir qilinganligini aniq isbotlab turibdi-ku. Endi Otabek Sattoriy bexabar bo'lgan, lekin men o'zim surishtirish davrida aniqlangan holatlarga men to'xtalib o'tsam. Men hozirgi jinoyat ishi bo'yicha Otabek Sattoriyni butunlay bu epizod bo'yicha ayb yo'q deb hisoblayman. Agarda ayb bo'lgan taqdirda ham 165-moddada ko'rsatilgan emas, u 168-moddada ko'rsatilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni alda kimdir ishonchiga kirib, mulk yoki mulkka bo'lgan huquqini qo'lga kiritish maqsadida firibgarlik qildi deb baholash mumkin. Agarda tergov organi tomonidan haqiqatda inkor qilib bo'lmas dalilni dastlabki tergov davrida jinoyat ishiga taqdim qilib, dalil sifatida qo'shib, uni kerakli ekspertiza, ya'ni shu yerda sir saqlanishi mumkin bo'lgan holatlar bormi? Shu holat yuzasidan birov hayotiga nisbatan tahdid kelib chiqishi mumkinmi? Agarda shu oshkor bo'lganda kimdir faoliyatidan yoki kimdir nimasidan ajralib qolishi mumkinmi? Deb savollara qo'yib, ekspertiza xulosa bergan bo'lgan edi. Bu holatlar to'liq isbotini topgan bo'lardi. Dastlabki tergov organi tomonidan isbotlash bo'yicha hech qanday protsessual harakatlar amalga oshirilmagan. Agarda 168-modda haqida gapiradigan bo'lsak, 5 million bu ma'muriy javobgarlik tartibini beradi. Bundan tashqari mana Turayev Lochin o'zini arizasida yozyapti, men Chinoragul Baraka mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbariman deb. Chinoragul Baraka mas'uliyati cheklangan jamiyat, hurmatli sud.
Nimadan boshladik mana? Chinoragul baraka mas'uliyat cheklangan jamiyat deyapti, o'zini ko'rgazmasida aytayapti, bizlar asosan kiyim-kechak bilan savdo qilamiz deyapti. Lekin jinoyat ishidagi dastlabki bergan tushuntirish xatlari, uni jabrlanuvchi tariqasida so'roq qilingan so'roqlarida aytayapti, yo'q, bizani bozorimiz oziq-ovqat bozori, mana jinoyat hujjatlarida birinchi tomda turibdi. Mana mana bu o'sha bozori hozirgi chizmasi holati. Ularniki mana mana shu. Ular buni huquqiy tarafiga munosabat bildiramiz. Endi Chinoragul baraka mas'uliyat cheklangan jamiyat ariza berayotgan vaqtda amaldagi jamiyat bo'lganmi? Yo'q. Mana olingan spravka. Chinoragul baraka mas'uliyat cheklangan jamiyat soliqlardan katta qarzdorlik bo'lganligi sababli bankrotlik e'lon qilingan, yopirilgan. Xo'p. Bu Chinoragul baraka mas'uliyat cheklangan jamiyat yopirilgan ekan, amalda yo'q ekan. Nima uchun Lochin To'rayev tomonidan berilgan ushbu ariza go'yoki bu tadbirkor ekan? Bu ish bilan ta'minlayotgan ekan, o'zi aytgandek 300 tami, 1000 tami ishchini ishchi bilan ta'minlagan ekan deb faqat uni manfaat yo'lida ketib qolgan tergov. Nima uchun shu holatlarga aniqlik kiritmagan? Agar aniqlik kiritganda Lochin To'rayev o'zi yomon chekanligini isbotlab bergan bo'ladi. Tergov. Bundan tashqari hozirgi kunda, mana Qo'rg'ongul baraka. Tergov mana sud tergov davrida aytildiki, Qo'rg'ongul baraka. Qo'rg'ongul baraka mas'uliyat cheklangan jamiyat bo'lgan. Buni ham mana hozirgi kunda faoliyati butunlay to'xtatilgan sud qaroriga. Endi bu Qo'rg'ongul baraka mas'uliyat cheklangan jamiyat 51% Sherobod tuman hokimligining, 49% esa Bobokulov Aliyorga tegishli. Xo'p, Bobokulov Aliyor aka hokimiyati mana vakili bu yerda so'roq qilindi. Hokimiyati ruxsatsiz bu darajada 51% hokimiyatga tegishli bo'lgan mas'uliyat cheklangan jamiyati yo'q borish deb kuchga ega bo'lgan kim ekan bu o'zi? Nahotki bizlarning hokimiyatimiz, bizlarning qonun tizimimiz, bizlarning huquq muhofaza qiluvchi organlarimiz, bizlarning sudlarimiz bitta shaxsni noqonuniy talabini qondirish bo'yicha unga hech qanday qarshilik ko'rsata olmaydi. Buni sababi nima? Mana Qo'rg'ongul barakani butunlay harakatda emasligi to'g'risidagi hujjat. Bundan tashqari, mana endi oxirgi intervyularga e'tibor beradigan bo'lsak, Qo'rg'ongul baraka savdo kompleksini rahbariman deb Lochin To'rayev o'zini ko'rgazmasida aytibdi. To'g'ri. Chinoragul baraka savdo kompleksi haqiqatda hozirgi kunda amaldagi mas'uliyat cheklangan jamiyat ishlayapti. Lekin arizada u o'sha davrda ishlamagan Chinoragul baraka mas'uliyati cheklangan jamiyatni ko'rsatgan. Mayli, yo'q to'xtat. Mana bu holat yuzasidan ketadigan bo'lsak. Hurmatli sud, mana men hozir bu yerda ommaviy axborot vositalari to'liq bu holatlarni zabt qilishyapti. Men shu orqali mutasaddilardan kerak bo'lsa idoralararo komissiya tuzib shu holatlarni bir to'liq o'rganib chiqilishini xohlardimki, mana hozirgi kunda Chinoragul baraka savdo kompleksi mas'uliyat cheklangan jamiyat bular tomonidan ochilgan. Chinoragul baraka savdo kompleksi mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari To'rayev Jamshid Aliyor o'g'li, shuningdek uni direktori ham o'zi. Nimada Chinoragul barakati ham To'rayev Lochin hech qachon direktor bo'lmagan, u yerda ta'sischi ham bo'lmagan. Bu to'g'risida mana hujjatlar hammasini ta'lim qilamiz. Endi bu hozirgi kunda Chinoragul baraka savdo kompleksi mas'uliyat cheklangan jamiyatini bayrog'i ostida faoliyat yuritayotgan bu mas'uliyat cheklangan jamiyati balansida bozor bormi? Balansida bozor yo'q. Bu men sizga kartada ko'rsatgan mana bu bozor To'rayev Aliyor akaning 2008-yildagi notarius orqali oldi sotishiga asosan go'yoki shaxsiy mol-mulk sifatida afamina qilingan. Hozirgi kunda mana bu Chinoragul baraka savdo kompleks mas'uliyat cheklangan jamiyatda Aliyor aka hech kim emas. Bu yerda faqat ular o'g'li To'rayev Jamshid tomonidan ta'sis qilingan o'zi rahbar. Shuningdek, mana nima uchun organ tomonidan bo'lganiga nisbatan kecha qonuniy chora ko'rilmayotgan ekan degan savollarga ko'p qiziqdim. Shu qiziqayotgan vaqtimda mana O'zbekiston Respublikasi prezidenti, Davlat xavfsizlik xizmati raisi, Ichki ishlar vaziri,
Soliq qo'mitasining raisi Surxondaryo viloyat hokimi Polatovga, Sherobod tuman fuqarolik sudi raisi Babatovga, Sherobod tumani Qo'rg'on mahallasi Uyg'on ko'chasi 24-uchinchi uyda yashovchi Bobokulov Aliyor, Qobilova, Dilbar va To'rayeva majburlar tomonidan yozilgan shikoyat arizasi bilan to'liq tanishib chiqqan vaqtimda shu narsa ayon bo'ldiki, bu bozor o'zi qonunga xilof ravishda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yildagi, 2019 yildagi hamda Surxondaryo viloyati hokimliklarining barcha qarorlariga zid ravishda bozor egallab olgan bozor ekan. Chunki bu arizani qidirayotgan vaqtimda mani qo'limga ilovasi bilan birga tushib qoldi. Endi bu arizada ko'rsatilgan holatlarga to'xtaladigan bo'lsak, bu bozorga kirgan odamni xohlagan odam xohlagancha o'qishi mumkin. Lekin urgan odamlarga nisbatan hech kim hech qanday chora ko'rmaydi. Bu yerda aniq tanib shu narsa mana ko'rsatilgan, men bu holatni sizga taqdim qilaman. Endi buni sababi nima ekanligini albatta men hozir murojaatim davomida aytmoqchiman. Bu meni vakolatim emas, bu huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan qonunda belgilangan tartibda qat'iy tekshirilib, shu holatlarga aniqlik kiritiladi degan umiddaman. Bozor 51% davlatga 49% tadbirkorlarga tegishli bo'lishligi to'g'risida mana O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarorlari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni, shuningdek viloyat hokimligida o'tkazilgan maxsus bayonnoma shular bilan mana to'liq o'z tasdig'ini topadi. Men bu holatlar yuzasidan mana sizga ilova qilib birinchi epizodun bo'yicha beraman hurmatli so'z. Qisqacha qilib nimani aytmoqchiman? Bu yerda Otabek Sattoriyni harakatlarida umuman jinoyat alomati yo'q. Jinoyat alomati bo'ladigan bo'lsa, ya'ni aytganimiz, jinoyati to'rt tarafidan yo jinoyat obyekti, obyektiv taraf, subyekti, subyektiv taraf bor degan xulosaga kelgan taqdirda ham bu hozirgi jinoyat ishimizda ko'rsatilgan 165-chi modda emas. 168 bo'lishi mumkindir. Chunki Otabek Sattoriy ularga aniq tiniq biron bir dalil ko'rsatib, ularni shantaj qilib, telefon beradigan darajada og'ir vaziyatga olib kelib qo'ymagan. Aksincha, telefon berish masalasi boshqasi, o'sha hokim bilan bo'lib o'tgan suhbatlar, jabrlanuvchi o'zini ko'rgazmasida aytib o'tganidek, tuman hokimining o'rinbosari tomonidan qo'yilgan talablar asosida Otabek Sattoriyga o'sha telefonlar olib kelib berilgan. Shu bilan birgalikda mana kechagi intervyuni ko'rib qoldim. Lochin To'rayev tomonidan berilgan intervyuda go'yoki Umid Panjiyev sudga kelib haqiqatni gapirganligi uchun u bir haligi savodsiz, hech narsani tushunmaydigan, bugungi siyosatimizga qarshi inson sifatida gavdalab berilgan. U agarda ular aytayotganidek savodsiz, bugungi siyosatimizni qo'llab-quvvatlamaydigan odam bo'lganida hokimiyatda noldan kirib shu bugungidagi o'rinbosarlik darajasigacha erishmagan bo'lardi. U inson aslida mana shu bozorda qancha-muncha kirdikonlarni biladi, bilganligi uchun haqiqatni gapirish xavf-xatari bo'lganligi uchun internet orqali ularga shunaqa hujum bo'ldi, deb men hisoblayman. Mana mas'uliyat cheklangan jamiyati balansida bironta bozor, magazin yo'q bo'ladigan bo'lsa-da, bular o'sha Chinoragul baraka savdo kompleksi mas'uliyat cheklangan jamiyati ochayotgan vaqtda savdo to'chkalarini, hali savdo do'konlarini ijaraga berish faoliyati bilan shug'ullanadi deb berishibdi, xo'p. Yaxshi, balansida yo'q ekan. Bu yerdan tushayotgan pul shunaqa deb ketdi. Nima uchun bu holat yuzasidan o'sha tergov organi o'sha paytdayoq fuqarolar murojaatlari to'g'risida qonunga asosan har qanday kelib tushgan ariza to'liq har taraflama xolisona o'rganilishi kerak. Agarda arizada ko'rsatilgan holat tasdig'ini topsa, aybdorga nisbatan chora ko'rilishi kerak. Agarda arizada ko'rsatilgan holatlar tasdig'ini topmaydigan bo'lsa, arizachiga nisbatan chora ko'rilishi kerak. Lekin arizada ko'rsatilgan holatlar bo'yicha har qanday to'liq tekshiruv o'tkazilishi natijasida u kim tomonidan sodir qilingan bo'lishidan qat'iy nazar harakatlarda jinoyat alomati bormi, davlatga yetkazilgan zarar masalasi bormi yoki yo'qmi, bu holatlarga aniq tiniq munosabat bildirilishi kerak edi. Otabek Sattoriy o'sha kuni shu bilan birgalikda o'sha joyda noqonuniy, ya'ni Umid Panjiyev ham o'zi belgilab o'tdi, ko'rsatib o'tdi,
Öyle göç bilen şoğullanıcı savda dökerler var. Atabey sattar özü bilmeyi ahalette o şey nakanuni nümelerde zarf sık koygen. O şey savda koçkeler var. Şu bilen bir gerekte bu yerde kumarhane teşkilleştirdik. Yani bu boyunca Şakir Musayir bir iki mertte özünü Facebook nümelerde sahifesi de tolup ispatlar görsatı verdi. Bunu bence hemme gördü bu halinde. Ana o şey halette açılıp geçişinden korkup. Şu bilen bir gerekte bana şunca hüccetlerde görsettirken halette ertege kütarılışıdan korkan halette benim fikrimce Atabek Sattarı'ya kendi yorgunan bulmasını küçük işletip derin telefonunu tazalar. Eğer de hakim aralaşmayan bu yönde de belki misrafke 9 var almadı bu telefonu. Kaytar vermez miydi bu türlü? Yok var almadı. Tek bir gibi lan. Özünü kılıyorken cinayetini yaşayış maksadı da bir adamı cebri bir yaka tutup asla. Bunu varını da aslında özü oturuş gerek. Belki Allah halası bulmaya oturman kadar. İkinci epizod. İnşallah. İkinci epizod. Taşmalarda torku. Hacı gitmiş epizod. Yani kurucu teşkilat epizodu boyunca toktaradığım bu sayı. Kurucu teşkilatı epizodu boyunca hürmetli sot. Evvelen var. Kurucu teşkilat. Uşbu izden yani beri etken vakti. Yani üyeleri beri etken vakti. Otabek Sattarı'ya nispeten hiç kendi bir e-proz yok ki başka duran bir münasebet bildirilmeyken. Bu aldı satısı notarial tertipten emeği aşırılıyor. Bununla taşları, bu aldı satısı emeği aşırılışından aldım. 2018 yılda hakimiyet bilen kereşu var. Kereşu'ya esasen, bana, 2018 yıl 4. Ekteyabr'da 23. sali kereşu bitimi emelge aşırılgen bulur. Uşbu bitimini 5. kandide yazıyordu. Termiz Şehir Hakimliği, Termiz Tezkor Kuruluş İTKT'ye uşbu kuruluyatken köp kavartlı turar binalarının simeta layıkaları ekspertizası tayar bulgenden son Fukara İslamova Hidalet ve Settari Sitaralarga acıratıradigen turar joylarının kalgen kıymetini tolap verir. Bunu hakimiyet öz zilmesine alalım. Bunu biz yazmayalımız. Bana bir de oşa kuruçunu peçeti durdu. Hakimiyeti peçeti durdu. Bana bir de imzala durdu. Bu de yani bu kanunun küçüge ege boyu hücce. Şimdi eğer de hakimiyet şunarsanın boynu yapagen bola diyen bosa bu halet yüzesinden kereşu bütüm boyan bosa kereşu bütümleri notarial tasdiklenen bosa notariuska borib öz ihtiyarı bilen oşa uyu aldı satısıya kol koyu vergen bosa nima uchun endi bugun jabrlanuvchimiz Tashpolatov? Tashpolatov tergov organiga Otabek Sattarov qamalganligini bila turib birdan kelib ariza bilan murojaat qildi. Sabab nima? Sabab unga kimdir aytgan bo'lsa kerak. Borgan sara ustidan ariza yozgan, sani holatingga mana qilib kiritamiz. Agarda mana o'zlari sudmasida bergan ko'rgazmasiga tayanib munosabat bildiradigan bo'lsak, ular Tashpolatov Otabek Sattarov ustidan ariza bermasin. Borsunda Termiz Shahar hokimining ustariza bersin. Termiz Shahar hokimi unga aytgan, mana biz buni 10 xonali uyni buzib qo'ydik. Lekin qaysi qarorga asosan buzilganligi ham jinoyat ishi hujjatlarida yo'q. Balkim investitsiya kiritish sharti bilandir, balkim davlat ehtiyojlari uchun olingandir. Biz nima o'sha qarorni ko'ra olmadik, o'shaning uchun bunga munosabat bildirishim qiyin bo'ladi. Agarda davlat ehtiyojlari uchun olingan bo'ladigan bo'lsa, ya'ni kim o'sha joyda yo'l kengaytirilishi devlet ihtiyacı için zarur olan kanalizasyonlar ötüşü, elektro tok liniyaları ötüşü, ya ki şu bilen bağlı bir devlet ihtiyacı için olmadığı karar bu içe buladığı bu ise, evvelen var yeri bilen tek miktarda yer verilip, onunla ki mamurge kompensasyon sakınlaşı gerekiyordu. Hop, bakayım ne için yer verilmez buraya, şahar içinden. Özünü egelip durgan cahil bilen tek cahilden yer verilip, o şey, hududilik nokta nezerden. Ondan ki müstakil ekspertizler nümayen atsinketçileri kap gelip durup nümayen için o şey vakti özü de vermedi. 2018 yılda buzulgen bosa bu. Nümayen için 2020 yıl geçe sürdürülüp geldi. Bana hazır hürmetli hakimimiz görgezmelerde ait yaptılar. Beni video bilen korktu, okuldu, okuldu. Videonu gördük. Bu yerde Termiz şahrida okunuyorken işleri o şey işlerdeki hata kemçilikler yaratılgen halas. Yerda Otabek Sattarov ko'rsatib, hokimni qo'rqitishi mumkin bo'lgan biron bir dalil yo'q. Endi Otabek Sattarovga bu uy qanday berilib qoldi? O'sha joyga keling.
Otabek Sattorov son sanoqsiz mana prezident portaliga arizalar bilan murojaat qilgan. Prezident portaliga qilingan barcha murojaatlar Surxondaryo viloyat hokimligi, Termiz shahar hokimligi bularga kelib tushurgan, bular qonunda belgilangan tartibda o'rganib, tez kunda uyingiz o'rniga uy beramiz. Hamma holat yaxshi bo'ladi deb javoblar berib turur. Oxiri shu portaldan hammamizga mana takroriy holat bo'yicha takroriy ariza borib tushadigan bo'lsa, bu yerda uje takroriylik kelib tushdi deb nazoratga olinadi. Bu respublika tomonidan nazoratga olingandan keyingina hokim bo'lamiz, shu holatlarga aniqlik kiritaylik endi deb turib, qo'shni nima bilan quruvchi bilan kelishib olib, mayli shularga ikkitalar uy ber, balki ovoz o'char, shu bilan bu muammolar bo'lmas deb kelishib olgan bo'lish ehtimoli juda katta. Lekin bu Otabekga bu uy berilishi Otabek Sattoriyni blogerlik faoliyati bilan hech qanaqasiga bog'liq emas. Nima endi Otabek Sattoriy bloger bo'ladigan bo'lsa, ham 10 xonali uydan ajralib, yo men bloger ekanman, hozir men haqqimni talab qilsam, meni qamoqlashar ekan deb og'zini chiqarib turish kerakmi? Mulk o'ziniki-ku. Mulk bunga meros huquqi bilan tegishli bo'ladimi? Oldi sotdi huquqi bilan tegishli bo'ladimi? O'sha davrda nech pul deb ko'rsatilgan, bundan qat'iy nazar mol-mulk o'sha sotilayotgan yoki olinayotgan kundagi baho bilan baholanadi. Agarda 97-yil oddiy mashinani hisoblaydigan bo'lsak, balkim 3 million turgan mashina shuni haydamay qo'yib bugun sotadigan bo'lsa, bugun balkim 10 mingga sotar shu. U mashinaning holatida, saqlanishida, mashinani qanaqa yubiskanligidan, uy ham xuddi shunaqa, uy sharoitidan, saqlanishidan, uni remontidan shunda kelib chiqqan holatda uyga baho qo'yiladi. Uy bahosini qasddan uni pasaytirib yozib, Otabek bloger bo'lganligi uchun meni qo'rqitdi deb unga nisbatan chora ko'rishi so'rab ariza bilan murojaat qilib, shuningdek sud majlisiga kelib, yo'q, Otabek Sattor emas, meni hokim shunaqa zadaniya bergan, hokim zadaniyasini bajarganman deb turgan odam tomonidan Otabek Sattorga nisbatan ariza berilishi bu mutlaqo mantiqsizlik hurmatli sud. Bu yerda Otabek Sattorining hech qanday aybi yo'q. Agarda qonun talab bo'yicha oladigan bo'lsak, agarda 18-19 yillarda mana shu holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lganda Otabek Sattor bugun jarimalanuvchi bo'lgan bo'lar. Nima uchun uydan ayrildi, vatanidan ayrildi? Yana Termiz shahrining qoq markazidagi o'zini vatanidan ayrildi. 3-chi epizod bo'yicha Ahmedova Mastona ular epizodi bo'yicha mana hamkasbimiz hozir ancha-muncha hujjatlari undoq bo'lganda bu olib kelib topshirdilar, mayli. Lekin Otabek Sattoriy tomonidan yoritilgan, Otabek Sattoriy tomonidan fikr bildirilmagan, Otabek Sattoriy tomonidan hukmat qilinmagan, Otabek Sattoriy tomonidan haqorat qilinmagan, aksincha blogerlik faoliyatini etika qoidalariga rioya qilgan holatda, mana etika qoidalariga rioya qilgani, mana o'zlari tomonidan telefonni ham qo'yib berdi, shu joyda Otabek aytayaptiki, ha, g'ilovlash bilan ham gaplashdim, holat yuzasidan gaplashdim, keyin men qo'ydim, deyapti. Bu degani etika qoidalariga to'liq rioya qilgani. O'sha holat yuzasidan to'liq etika qoidalariga rioya qilib, murojaatchini murojaatini chiqarganlik holati yuzasidan mana o'sha murojaatchilari har bir gapirgan gapi haqiqat ekanligi to'g'risidagi hujjatlar hurmatli sud. Otabek Sattoriy bu epizod bo'yicha hech qanday birovga nisbatan tuhmat ham qilmagan, birov haqorat ham qilmagan. Hech kimga nisbatan shaxsiy adovat ham bo'lmagan, shaxsiy adovat bilan harakat ham qilmagan. Bu aytayaptilarki, qasddan, g'araz niyatda, past niyatda internetga chiqardi. Oldin tanimagan, bilmagan odamga nisbatan birdaniga qanaqasiga qasddan, g'araz niyat deb qolishi mumkin. Agarda men bu insonni tanisam, uni aybini yo xatosini yoki biron bir kamchiligini biladigan bo'lsam, u menga bir yomonlik qilgan bo'lsa, ba'zi bir odamlarga o'xshab, men paytini qo'yib yurgan bo'lishi mumkin. Demak, vaziyat kelgan vaqtda vaziyatdan foydalanib, mana shu imkoniyatdan foydalanib qolaydi. Endi keyingi epizodimiz bu Narbayeva Nasiba epizodi. Mana Narbayeva epizodi bo'yicha birinchi uzrani sud majlisida bergan ko'rgazmalardan kelaylik. O'zlari aytayaptilarki, Otabek Sattoriy tomonidan internet ijtimoiy tarmoq orqali meni haqorat qildi, menga nisbatan tuhmat qildi. Jinoyat ishi qo'zg'atildi, qo'zg'atilgandan keyin rad qilingan edi, bu chiqardi, el-yurtdan boshqa yo'l topa olmay qoldim, oilam buziladigan sharoitga kelib qoldi.
Ben o vatan nihayet avrolu insanıdır. Kıgıbıda işlegerler, medrese kurgerler. Hem de şurada bir iki ağızlarına verildi, kaç buraya kurgendir. Bu savala cevapsız kaldık. Ne gizlini tekşirip karesek, kütüleyip o şakalatla kim çıktı. Birinciden, halat yüzesinden Atabek Sattari gözü çıkıp çıkış kıyken bir de halat var. Undayan, Narbayeva'ya nispeten, cinayet işini rahat kılıç doğrusundaki karar, Atabek Sattari tamamen, içtimai tarmak arkayı, o şey hakikat, yani Sudmaris'te soru kılınken, o şey güvahımız tamamen zapis kılınıp, Atabek Sattari'ye tardım kılınken zapis, internet tarmak arkayı devam kılınken deyip, Narbayeva'ya nispeten, hareketlerde cinayet alametleri yokluğu doğrusundaki karar, bekor qilinganligi uchun Otabek Sattoriy mana Narbayevani tili bilan aytganda prezidentlarday ochkini taqib olib o'sha Surxondaryo viloyat prokuroriga o'zini shaxsiy minnatdorchiligini bildirgan. Ya'ni qonun ustuvorligi ta'minlandi, adolat qaror topdi. Mana sizning yordamingiz bilan bo'ldi bu holatlar. Mana fleshkamizda ta'lim qilganmiz bu holat ham bizda bor. Endi Narbayevani aslida hukumatçı, hakaretçi kim yeterliğini, Atabek Sattari mi, yoki Narbayeva mı? Kelin bu halatga bir aniqlik kiritib o'tildi. Mana Narbayeva o'zini sud majlisida bergan ko'rgazmasida ham, shuningdek ijtimoiy tarmoqlar orqali jurnalistlarga bergan intervyusida ham Atabek Sattari'ni ijtimoiy tarmoqqa o'sha holatda chiqarganidan keyin uni go'yoki oilasi buzilayotgan, buziladigan darajada kelib qolganligi, hozirgi kunda juda og'ir moddiy, ma'naviy zarar ko'rayotganligini oilasi buzilishi bilan bog'ladi. Mana yagona interaktiv davlat xizmatlari portali tomonidan berilgan ma'lumotnoma 5126-yillik. Nikohda turmaganligi haqidagi ma'lumotnoma. Narbayeva Nasiba Tashnimirovna tug'ilgan sanasi 17 dekabr 70-yil. Nikoh haqida dalolatnoma yozuvi, FHDO organlari va Surxondaryo viloyat FHDO arxivi, hovuz ichida yozilgan FHDO yagona elektron arxivi axborot tizimi bo'yicha 1988-2021 yillar tekshirilganda mavjud emasligi ma'lum bo'ldi. Ushbu yillardagi dalolatnoma yozuvlari daftarlari to'liq qisman saqlangan. Xo'p, ulari mana qonuniy zaxsi yo'q ekan. Va o'sha kuni qaysi oilangiz bilan buzilish arafasida deb sargina yo'nalishda adashganmiz, men shunaqa savol berib qo'ydimiz. Mendagi ma'lumotlar bo'yicha, mayli endi xohlagan joyiga o'zursin. Bizga hech qanday qiziq ham yo'q, xohlagan joyiga chaqirgan vaqtda biz u bo'yicha javobimizni beraveramiz. Ya'ni bu ma'lumotnoma bo'yicha Narbayeva bilan Narbayevani hech qanday qonuniy nikohi yo'q. Bu oila buzilish arafasida degani mutlaqo asossiz gap. Agarda shariy nikoh bilan yashayapman deydigan bo'lsa, marhamat, o'sha shariy nikoh o'qigan domlasini olib kelsin, hozir qonunchilik bo'yicha domla ham 15 sutka o'tirib chiqsin, undan keyin bunaqa xatolarga yo'l qo'ymaydi. Bular qiladigan xatosini deb ertaga kimdir yana jabr ko'rmaydi. Ikkinchi ma'lumotnoma. Mana Denov tuman Chog'onyon gazetasi bosh muharriri Mamajonovga berilgan asl ma'lumotnoma. Bu yerda Denov tuman Elobod mahalla fuqarolar yig'ini sizning 2021 yil 24 martdagi 88-chi sonli xatingizga asosan shuni yozib ma'lum qiladiki, haqiqatan ham Elobod mahallasida 91 yilda xalq hashar yo'li bilan masjid qurilgan. Bu masjidga mahallaning obro' e'tiborli fuqarolari va xalqning xizmati bilan qurilgan. Fuqaro Norboyev Toshtemir bobo er qatori yordami singan. Bu degani masjid qurdirdi, madrasa qurdirdi degan gap emas. Bu fuqaro ilgari Denov yog' zavodida ishchi bo'lib ishlab kelgan. Narbayeva sudmasida aytganidek, bu o'sha paytda KGBda ishlab, davlat organida ishlab, masjid madrasa qurdirmagan ekan. Keyinchalik savdo ishlari bilan shug'ullangan. Hozirgi kunda 2014 yil hokimi qarori bilan bu masjid Elobod mahalla idorasi qilib o'z barasiga o'tkazib yuborilgan. O'tkazib olingan. Demak, Bu ham hozirgi kunda masjid emas. Endi Narbayeva o'zlarini ko'rgazmasida aytayaptilarki, go'yoki o'sha internet ijtimoiy tarmoq orqali men 1 million so'm so'ragan bo'lsam, ikki tarafdan davlat bojini so'raganman. Bu holatda mana hech qanday aybim yo'q. Men o'sha Narbayevaga nisbatan jinoyat ishini qo'zg'atish rad qilish to'g'risidagi qaror yuzasidan
Şu sürekli muzakeren nutkan bilen bir gelikte bana prokuratura kadını vekilimizden oturttu. Sizden bir şu nasıl palet yüzesinden kençelik vekalet izdua eylesine münasebet bildirişi sorup var ama Özbekistan Respublikasını Vazirlar Mahkemesi'nin devlet borcu stavkeleri doğrusu kanun var. Bu 16 iyun 2020 yılda öz kanunun gücünü yok etken, lakin bunda bu yok etkenden ki 2019 yıl 9. Dekabrda kabul kılınken, 2019 yıl 14. Dekabrda Senat tomonidan tasdiqlangan Özbekistan Respublikası kanunu, devlet borcu doğrusu kanunu esasına hazırki günde devlet borçları undirilgan. Mayli, bu opamiz aytayotgan müddetke to'xtaladigan bo'lsak, o'sha davrdagi amalda bo'lgan devlet borcu stavkalari haqida gapiradigan bo'lsak, nikoh bekor qilinganligini qayd etganlik uchun agar er-xotin birinchi nikohda bo'lsa, sud qaroriga er-xotin takror nikoh. Mana bu yerda aytibdi. Er-xotinning biridan yoki ikkalasidan eng kam ish haqining 150 barobar miqdorda. Ya'ni o'sha paytda adashmasam, hozirgi 245 bo'lsa, o'sha davrda 223 ming so'm bo'lgan. Buni 150 barobar qiladigan bo'lsak, daje 400 ming so'mga ham yetmaydi. Xo'p, davlat boji deyarli 400 ming so'mga. Xolasa xotini to'lasan, xolasa eri to'lasan. Narboyeva nimaga asosan 1 million so'm pul to'ladi, so'rayapti. Nima uchun zapisda shu narsalar turibdi? Nima uchun prokuratura bu holatga aniqlik kiritmadi? To'g'ri, viloyat prokuraturasi tomonidan bekor qilingan qarorda shu narsalar bor edi. O'sha birinchi jinoyatni qo'zg'atish rad qilish to'g'risidagi qaror bekor qilingan vaqtda bor edi. Nima uchun yana tergov organiga borib tushganda yana xuddi oldingidek qilib qo'yildi? Nima quyib tergov tomonidan yuqori turuvchi prokuror buyruqlari bajarilmaydi? Albatta prokuror bu holatni o'z vakolati doirasida o'rganib chiqadigan miqdor. Xo'p, bu zaprosi javoblari. Endi shu bilan birgalikda hurmatli sud. Mana Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi Denov tuman BIIO FMB huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 18/13/62 sonli 2021 yil 13 aprel kunidagi javob xati bor. Javob xatida aytibdi. Denov tuman FQDO bo'limi sobiq mudirasi Narbayevaning farzandlikka olish holati yuzasidan to'plangan hujjatlar bo'yicha 03/02/2021 yilda qabul qilingan jinoyat ishini qo'zg'atishdan rad etish haqidagi qaror 12/04/2021 yilda tuman prokurori tomonidan bekor qilinib, qo'shimcha tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazishlik uchun ushbu material tuman IIO FMB'ga yuborilgan bo'lib, hozirda material bo'yicha qo'shimcha tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Biz bu spravkani nima uchun oldik? Bu spravkani olishdan asosiy maqsadimiz Narbayeva sud majlisida Narbayevadan so'raganimizda sizga nisbatan qo'zg'atilgan, mana oxirgi sudda so'raganimizda qo'zg'atilgan, hozirgi kunda harakatda bo'lgan jinoyat ishi yoki biror bir material bormi degan vaqtda menga nisbatan hech qanday material yo'q deb munosabat bildirdi. Ya'ni Narbayeva tomonidan keltirilayotgan, gapirilgan barcha gaplar to'g'ri, to'g'ri. Endi balkim O'zbek akademik drama teatri rahbarlari ularni ko'rib qolsalar, bu yerda menimcha sirasi ishga taklif qilsalar kerak. Albatta. Aktyorlik darajasi nihoyatda maromiga yetkazildi. Kerakli darajada avjiga chiqib, xalqqa yetarli qilindi, lekin sud uchun ahamiyatli bo'lgan biror bir dalil keltirib bera olmadi. Endi hurmatli sud. Mana Xudoyqulov ashur epizodi bo'yicha 7-chi epizodimiz. Mana prokurorimizdan bu epizodni chiqarib tashlash haqida munosabat bildirdilar. Prokurorimizni bu epizodda epizod bo'yicha fikrlarini inobatga olgan qo'shilgan holatda mana haqiqatda o'sha Xudoyqulov ashur akani qachon borganligi kasalxonaga, nima deb murojaat qilganligi, Otabek Sattoriy syomka qilgandan keyin 40 soat, deyarli 48 soatdan keyin borib murojaat qilganligi, o'zicha Otabek bo'lar submasida aytibdilar, Otabek Sattoriy ketishi bilan namozam qochdi. Infarkt kasal deyarli 2.5-3 sutka hech qachon o'zini ushlab tura olmasa kerak. Endi hammamiz ham issiq choyimiz, balkim kimdir boshlab o'tkazgan, kimdir o'tkazmagan. Bu Xudoyqulov ashur epizodi bo'yicha ham ular ham faqat yolg'onlardan iborat ko'rgazma berdilar. Mana prokurorimiz munosabat bildirganlaridek, buni aybini tasdiqlovchi
bironta dalil mavjud emas. Endi o'sha birinchi epizodimiz bo'yicha Otabek Sattoriy menga telefon qilib, mendan telefonni magat qildi deganday qilib Turiyat Sochin tomonidan bildirilgan o'sha ko'rgazmalari bo'yicha mana Otabek Sattoriyning kirish chiqish qo'ng'iroqlari berdi. Otabek Sattoriy tomonidan shaxsan o'zining tashabbusi bilan ularga hech qanday hujjat nima telefon qilinmagan. Telefon qilinmagan va undan hech qanday telefon ta'magirlik, tovlamachilik yo'li bilan hech qachon talab qilinmagan. Endi yana bitta epizodimiz bor. Hurmatli sud. Bu epizodimiz o'sha 10 ming dollar epizodi. O'tkir. O'sha epizodimiz bo'yicha gapiradigan bo'lsak, ularning gapi bo'yicha, go'yoki Otabek Sattoriy qish oyi, sovuq vaqtda cho'nchagida ruchka bilan chiqibdi-da, darrov bir cho'nchagidan nimani oldida, salbetkani oldida, shu telefon nimani mashinaning ichida, orqa sidinasida o'zi yurganlari 3 minut 5 minut ekan, darrov ruchka bilan 10 ming deb yozibdi. Endi bir elementar holat bilan ko'zimizni oldiga keltiraylik. Ruchka minus gradusda xolasa, xolamasa qotadi. Uni bir yozadigan sharoitga keltirish uchun ancha bir issiqlik kerak bo'ladi, unga ancha mehnat kerak bo'ladi. Bu birinchi qo'l. Ikkinchidan, u kafelarda ishlatiladigan nimani salfetkaga yozish uchun avvalambor mana bunga o'xshagan bir qattiq joy kerak. Unda ham ruchka bilan qancha o'tkazishingiz kerak, undan keyin yozish mumkin. Eng asosiysi, ular aytadiki, mendan 10000 AQSh dollari so'radi. 10000 AQSh dollari so'radi. Agarda 10000 AQSh dollarini haqiqatda salfetkaga yozib so'ragan bo'lsa, qani o'sha salfetka? Birinchidan, ikkinchidan, xo'p, 10000 dollar so'rabdi. Gaz idorasi shu darajada granitnagan, mana to'rab fayonni ishlagan boshliqlari bor ekan. Adashmasam, hozir kunda respublikada ishlayotgan ekanlar, Toshkentda ham ancha-muncha to'yxona va supermarketlari bor ekan, ancha o'ziga to'q yaxshi inson ekanlar. Endi Surxondaryoda ishlaganlar-da baribir. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha inson shu darajada grammatni bo'ladi degani, grammatni inson ekanlar. Nima uchun o'sha vaqtda 10000 dollar so'ralishi bilan shu salfetkani olib kelib, Otabek ustidan ariza berib, Otabek uyida 2 marta tintuv o'tkazdirmadi. Sababi nima? Otabek qo'lida ular qo'rqita oladigan bironta ma'lumot yo'q. Endi to'g'ri, rahbaring kelib uchrashsin. Rahbaring kelib uchrashsin. Otabek o'zi ham rad qilmayaptimi? Agarda meni oldimga rahbari kelgan bo'lganida men o'zim ushlab berib olmoqchi edim. Men bu to'g'risida o'sha matbuot kotibiga ma'lum qilganman, o'zini ko'rgazmasida bayon qilib o'tdim. Bu holatda bizga masalan rahbaring kelsin degani buni yo'yoki u rahbardan tavlamachilik yo'li bilan pul talab qilish maqsadida chaqirdi deb taqdim qilishimiz kerak emas-da. Otabek Sattoriyning asosiy maqsadi agarda rahbar shu yerga keladigan bo'lsa, undan uni sho'ri o'zida Otabekka nisbatan pul berish harakatlarini amalga oshirayotganligi sababli o'ziga nisbatan qonuniy chora ko'rish bo'yicha munosabat bildirmoqchi bo'lib harakat qilgan. Hurmatli sud, shu bilan birgalikda mana jinoyat ishi bo'yicha arizalari, chistolari hamda jinoyat ishi bo'yicha berilgan arizachilar tomonidan jabrlanuvchi tariqasida so'roq qilingan holatlarga e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, shu yerda ham aniq-tiniq ko'rinib turibdiki, bu hammasi oldindan rejalashtirib uyushtirilgan ekanligi aniq ko'rinib turibdi. Sabab, men hali 10 yildan oshiq faoliyatim davomida ariza kanselyariyaga topshirilishi bilanoq uni darrov bir kun o'zida guvoh tariqasida so'roq qilib, bir kun o'zida, ya'ni ariza kimga nisbatan berilgan bo'lsa, o'sha insondan tushuntirish xatlari olib, holatni yuzlashtirish qarama-qarshilik bo'lib qolsa, holatni yuzlashtirish yo'li bilan aniqlik kiritilmasdan turib, jinoyatchi qo'zg'atilgan holatimga guvoh bo'lmagan. Bizning holatimizda nima? Ariza, misol aytaylik, bugun 4-chi sokin tushyapti. Arizachi 4-chi sokin guvoh tariqasida so'roq qilib, 4-chi sokin jabrlanuvchi shu bilan ketdi. O'sha holat yuzasidan na bir yuzlashtirish bor. Darrov Otabek Sattoriyni o'sha chistokini so'rog'i bor. Balo Otabek Sattoriy ariza tushgandan bexabar qamoqda o'tirgan odami bu holat yuzasidan ayb e'lon qilmasdan turib arizachilar jabrlanuvchi.
bu yerdan ko'rinib turibdiki, dastlabki tergov faqat bir taraflama Otabek Sattorovni qanday yo'llar bilan bo'lmasin ayblash nuqtai nazaridan olib borilgan. Hurmatli sud, mana o'zimi muzokaramni yakunida nima demoqchiman? Otabek Sattorov agarda olib qaraydigan bo'lsak, Otabek Sattorov faqat blogerlik faoliyati bilan shug'ullangan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Mana men bu nimani buni men O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining ofitsialiy saytidan oldim. Bu yerda yozilyaptiman. Bosh qonunimizda har kim fikrlash, so'z va e'tiqod erkinligi, o'zi istagan axborotni izlash, olish va tarqatish huquqiga ega ekanligi mustahkamlangan. Tabiiyki, bunday erkinlikning amaliy ifodasi, ya'ni tarqatma turi ommaviy axborot vositalari sahifalarida, efirlarda, blogerlar chiqishlarida aks ettiriladi. Ko'rib turganimizdek, matbuot erkinligi inson uchun muhim bo'lgan, qonun bilan himoya qilinadigan qadriyatlarning ajralmas qismidir. Agarda Bosh prokuratura tomonidan bildirilayotgan ushbu munosabat haqiqat bo'ladigan bo'lsa, unda qonun berdi Otabek Sattorovni to'liq himoya qilish kerak edi. Bu agar olib qaraydigan bo'lsak, konstitutsiyada ko'rsatilgan o'zini haq va huquqlaridan foydalanib bo'lmaydi. Ikkinchisi, bu blogerlik faoliyati bilan shug'ullanib, shu yerda imkon darajasi, shu yerdagi xato kamchiliklari bartaraf qilishga o'zini hissasini qo'shishga harakat qildi. Bu ikki. Uchinchidan, u o'zini shu yurtda farzandi ekanligini, shu yurtda kelajagi, shu yurtda uni bo'lib kelayotgan yoshlarimizning kelajagi, shu yurtda yashayotgan fuqarolari yaxshi sharoitda yashashi uchun o'zini burchini bajardi xolos. Agarda bu har kim o'zini vatan oldidagi burchini bajarganlik uchun unga darhol sun'iy ravishda tovlamachilik qo'yilsa, sun'iy ravishda uni oborib qamoq qo'yiladigan bo'lsa, unda bilmadim men bu blogerlik faoliyatiga qabora prezidentimiz tomonidan aytilayotgan ochiqlik siyosati, blogerlarga nisbatan munosabat bildirganda hamisha aytadilar, orqalaringdan men turibman, kerak bo'lsa rasmini qo'yib yoritinglar. O'sha rahbarlar o'zini xato kamchiligini bilsin. O'sha xato kamchiligini to'g'rilasin. Shu yo'l bilan ertaga xalq bizdan rozi bo'lsin. Men uchun birinchi masala xalqni rozi qilish deyapti. Bunda men sizlarga ishonaman deyapti. Mana yaqindagi intervyularni internet orqali kuzatsam, shunday blogerlar, jurnalistlar yig'ilib turgan joyga qarab, qanaqa armiya bu deyapti. Armiya so'zini agarda biz mantiqan olib qaraydigan bo'lsak, armiya bu vatanini himoya qiluvchi shaxslar. Vatan himoyachilar. Prezidentimiz bularga, men sizlarga, blogerlarga, men sizlarga suyanaman. Sizlar vatan himoyachisizlar deb turgan vaqtda Otabek Sattorovni yo'q yerdagi ayblar bilan, taxminiy ayblar bilan, tasdiqlanmagan ayblar bilan olib kelib qamoqda ushlab qo'yish bu mutlaqo adolatsizlik deb hisoblayman, hurmatli do'stlar. Shu sababli Otabek Sattorovga nisbatan oqlov hukmi chiqarishingizni, Otabek Sattorovni sud zalidan qamoqdan ozod qilishingizni, jinoyat ishi bo'yicha har bitta epizodga aloqada to'xtalib, ya'ni hamkasbimiz bizga nisbatan xususiy ajrim chiqarish haqida iltimosnoma kiritdilar. Biz iltimosnoma kiritmagan holatda sizdan so'rab qolamiz. 66-1 moddasi talablariga ko'ra ular harakatiga nisbatan munosabat bildirishingizni hamda har bir epizod bo'yicha yolg'on guvohlik bergan guvohlar ko'rgazmalariga nisbatan munosabat bildirishingizni so'rayman. Mana muzokarani o'tkazamiz sizga yozma Sud hay'ati sudlanuvchi Sattorov Otabek Abdumanzodaga muzokara uchun so'z beradi. Marhamat. Assalomu alaykum. Hozir avvalo nazaram oldim o'yladim. Ochqolsami, bo'lmayapti. Sizga ham oyman, tabrik emas. Men hadisdan boshlamoqchiman. Allohning yerdagi soyasi tub podsho. Bu bizning podshomiz. Mana shu inson. Shavkat Miromonovich. Hadisda bitta rivoyat bor. Bizni avliyomizni yo'qqa o'ratgan ekan. Yo'qqa o'ratgan vaqtida kichkinagi bir chumoli qopqonida zarracha bir suvni olib shu avliyoni qutqaraman deb suv sepaman deb borar ekan,
Avliya onge, de kim oldu? Nimada yapsan deyip söylese. Kim oldu ya? Tülge kırıp. Sudu zarracasın oğlum. Siz de tutar mı hoşuma deyip. Aytadı. Bu zarraca suyun bana ırktan para olmayı tutuyor desem. Bana kıyamatta. Halatı göğü veremem. Sizi yok var yaptı. Avliya sıfatında. Man sizde tam aşağıya böyle para götüremem mi? Diye baytadı. Kıyamatta hemen doğru iş gerek. Man prezidentimiz her bir dolu görevken siyosatı odunuma, şahsı o siyosatlara gel özümde şu çumalı kabı hissettiğinde yorulam verir. Geçir aslında hissi yoktur gerilip getirmem çünkü mal prezidentim ne yaş görüyor? Otan kabı. Bu kişi telefon siyasatları, olmalıkta siyasatları. Bizim sokakları da amalda yok. Doğru. Bizim hokumlarımız. Olmalıkta olmalıkta yapıyorsak, hokumiyatımız için burada etkisin. Burada hokumlar şu, kimi şakal hokumu olay. Halkımız, Marek'in şehirde öldürken bu içi de oturttu. Kırklar ya bulamıyorlar. Halk bu içi de oturttu. Şunlar hokumlu olduğu Turin katlaya. Turin katla gazını uzat olmalı. Yürünün doğrulat olmadı. Mane yola geliyorlar. Manlılardı muamosunu yoğurdu birdim. Okulatı da bunlarda kızlara yaman bu görüntü oldu. Bunlarda muamosunu yoğurdu birdim. Bozularda uyuyla geçti gaz böyle yaptı. Yüzlerden doğruyla yaptı. Bizim prezidentimiz bloggerlarda kolak potluyma diyenlerin sebebi manlılarda kulağı kızı bir ayet yapmam. Avukatlar bana verdi, ben geçişe karşı çıkarttı avukatlar. Prezidentim, prezidentim diye ayet etkendim ki, ben roka çıkılışı yapıştık. Hamoşa binlikti, bar taraf dışımız gerek. Surxondaryo aholimiz, qo'rqoqligidan hamoşa bin deb qolgan. Çünkü, bana ki, men misolida özümde ko'rsatmoqchiman. Ben shunchani, shijoat bilan, her bir muammoni ko'tarib chiqqanim uchun, mana shu yerdaman. Menga qilingan barcha vajlar, keltirilayotgan menga tuhmatlar, hammasi tuhmat, provokatsion tuhmat. Prokuratura qonun ustuvorligini ta'minlovchi organ. Mahallani mana bizning gruppalarimizda ko'rishingiz mumkin. Ko'mir masalasini men ko'tarib chiqay. Ko'mir masalasida mahalladagilarga kukunni olib kelib berilyapti. Yo'q, bo'lmaydi. U mahalladagilar prokuraturaga borib murojaat qilganida prokuratura nima qiladi? Yozma murojaat qiling deydi. Yozma murojaat qiladi. 10 kundan keyin javobini oladi. Prokuratura o'zlari bormaydi. Shuna kabinetdan chiqib to'g'ri borib ushlamaydi ularni. Ular yollaydi, mutaxassislarni yollaydi, unisini, bunisini yollaydi-da o'sha borib o'sha narsalarni tutib kelishi mumkin va ularni shtraf qiladi. Lekin bloger shiddat bilan o'sha narsalarni internet tarmog'ida xalq aziyat chekyapti, ko'mir kukun olib kelib sotilyapti deb chiqarilganida birdaniga o'shalar qonuniy chora ko'riladi. Nimaga? Prezidentimiz aytayaptilar, kabinetingni tasha xalq orasida ishlagin deyapti. Hozir kim xalq orasida ishlayapti? Qani bizni bitta deputatimiz, xalqni olinglarda mana o'zimizni Surxondaryo aholimizni hammasini so'ranglar. Qaysi biri deputatlikni taniydi? Birontasi deputat tanimaydi. Biz blogerlar o'zimizni bloglarimizni ochib qo'yar ekanmiz, hammasi bizga tuhmat husumat qilyapti. Biz blogerlar deputat kabi ishlayapmiz. Deputatlar halkla işlemeyaptı, parlamentine hiç kaysa o boru vermeyaptı halkın muammosunu. Kim muammonu kurtarıp çıkayaptı? Blogerler olup çıkayaptı. Ben bana şu muammolar da olup çıkıp, boynumda olarken ben, mayli, tuhumat deyislerimi, husumat deyislerimi, ne var da ayıbasalar, ayıbaylar. Canım dolu olmayızlar. Ben prezidentle soğuduk işim aldım. Prezidentim de ben beni hıyonat çıkılıp görsattılar. Ben 5'te tırdı bulamam diyeceğim ki, beni Amerikalılarla işlaşımdan ular röke çıkılıp Amerikalı bramanı til biriktirip Uzbekistan'a karşı insan Johnson deyip görsatıp görsatı yaptı. Ben kırbırıge kırdım. Kere böyle İsrail Börünç'ten bir yoş kattı ama. İsrail Börünç yerken yalvan kapırdı. İsrail Börünç beni 2015 yıldan beri tanıydı. Beni dökonum var şaharda merkezde. Bunlar sana bloggerler bilmesi mümkün. Bana meslerine ait. Bana bu dökonumda olduğu gibi kelip şahsen özü
Mana şu köçelerde obot kıygın, skamyekalarda kraskalagın, lampiçkalarda koygın, men senge kanal dursuzdan 30 metrelik joy ajratıp yer kararını çor beraman dedi. O şey yer kararını çoruştan oldu köp dedim. Man tadbirkor mu? Lampiçkalarda, skamyekalarda toğırladım. İsrail Böriç beni 6 yüzden çoktırı yürüdü. Ne kadar? Kararını vermesin için 2000 dolar söyledi. 2000 dolar söyledi. Hazır ben şu adam öldü. Ama benden kelip söyleyken, özümden ön kolu kaşıl yok. İsrail Böriç'i işte, ben hiç kayıtla korkmayayım. Bana blogerlerle bir tane asan ayıtım. Hokim. Hokim. Uyunu bor kuruyorlar. İndinimde röparası gibi de dangılama uyu kuruyorlar. Dağılama uyu kurgan, o şu uyuyge, svet, gaz, asfalt, hemen arası bu. Orkası ve mahallarga şuna ötümden, 300'den ağolu ortada yaşaydı, şahardı markazdan uyuları buzulup, o şartı köçürgen, gaz yok. Sveti 180, 170, ulardı muamazını kurtarıp çıktım, boynumu uğruştu. Boynumu uğruştu. İş olmazlar mı? Ben kancı, halkı azabını çıkar yapam, muamazını çıkar yapam. Korkmayayım ben işlerse daha. Ben kırbırga kırdım, nümü uçup o mamonu çıkar yapmam. Ben halk duosunu olmakçı ben. Köçede kör yapsalar mı halk kegen? Kör yapsalar ha? Isık da. Nümü uçun kegen? Hazır, prezidentti iş olmayan vakili bloger. Halk bloger iş olup kogen. Prezident partalga yazınlar, prezident partalga yazsanız, hokimiyetli keladı, mahalli hokimiyetli keladı. Mahalli hokimiyetli ne kıladı? Dalolat nomalar bilan biz keldik, rasmini chiratdi, bo'ldi, muammo yopildi. Mana shunday bo'laveradi. Har xalq esa prezidentning veb portali ishlamayotgani uchun bizning muammomiz yoritilmayapti deyiladi. Yoritilmayapti. O'shaning uchun blogerlarning oldiga boradi. Mayli, xalqimizni hozir bu yerga bironta odamlar va bir ikkita advokat og'zini to'ldirib qalampir yegan shey kelib, menga qarab qancha pul olasan deb gapirdi. Qamoqda o'tirib advokatlarimizni mana shu yerda bo'layotgan advokat Surxondaryo advokatlarini men sizlarga aytaman 90% organ vakillarining cho'risi. Nima uchun deymi? Chunki ular mana shu oddiy xalqdan pulni olar ekan, birontasi o'sha qamoqda yotgan odamni chiqarishga harakat qilmas ekan. Hech qaysi 10% ishlar ekan, sitqi dedim. Mana ko'zimizda hokim nima sudyamiz o'tirishdilar, 1.5 milliarddan bitta bola mana shu yerdan ozodlikka chiqib ketdi, o'zlari biladilar. 37'de odam mana shu nima deydi? Jabrlanuvchilar, 3 ta jabrlanuvchi guruch masalasi bo'yicha ozodlikka chiqarildi. Biz hurmatli sudyamiz. Yaxshi. Advokat yaxshi ishlagani uchun. Ya'ni sudyamiz odilona qaror chiqarganlari uchun. Men hozir bilaman, bu yerga aytmoqchiman. Bizning sudyamizga baribir bosim bo'lib o'tibdi. Men qo'rqmayman. Bosim bo'lyapti, 100%, 250% bosim bo'lib turibdi. Prokurorimiz meni qoralab kelyaptilar. Lekin bizning prokurorlarimiz qaysi biri mana shu mahallalarning ichida yurib, mahalladagilarning ko'nglini topib kelyapti. Ko'chaga chiqinglar, prokurorni so'ranglar. So'ranglar deputatlarni ham, hokimni ham so'ranglar. Hokimiyatga kirgan odam tarsak yeb chiqadi Isroil Bo'riyichdan. Shattaligidan. Isroil Bo'riyichni men oldindan taniyman deb aytayapman. U kishi menga agar husumati bo'lmaganida, hozir uy masalasi bo'yicha meni hozir uyimni vatanimdan vatangado qilmas edi. Mana o'zi chaqirgan yo'q, men hokimiyatga borganim ham yo'q. Hokimiyatda kameralar turibdi, hamma joyda. Agar men bu yerga bostirib borib, hokimni mana shunaqa narsalar bilan qo'rqitganimda, u meni allaqachon tiqib yubordi tiqadigan joyiga. Men Isroil Bo'riyichni oxirgi video zapisini agar eshitgan bo'lsangiz, audio zapisini eshitgan bo'lsangiz, men o'sha yerda aytayapman, sizning xat javob xatingiz amalda kuchi yo'q ekan dedim. Do'konim masalasi bo'yicha men murojaat qilganman. Do'koni murojaat masalasi bo'yicha men prokuraturaga murojaat qilganman. Prokuratura menga javob xati beryapti. Nima deydi? Quruvchi bilan fuqaro o'rtasidagi nizolarga prokuratura qo'shila olmaydi deydi. Lekin quruvchi bizni oddiy fuqarolarni shuna ezib kelar ekan, ya'ni bizni do'konimizni borib ko'rsalaring, burchatgan lesintsalari, gaz, svet, hamma narsa mahrum qildi meni. Suvlarimdi. 2 yildan beri meni do'konim ishlagani yo'q. Do'konim ishlamadi. Mendan o'zi hamma so'rayapti, "Sen nima ish qilyapsan? Nima uchun soliq to'lamaysan?" deb gapiryapti. Ammo do'konim bor edi. Tekshiringlar, do'konim soliqini ham to'lagan, hammasi. Arendaga bergan bo'lsam, ijara shartnomalarigacha qonuniy hammasini qilganman. Qonundan xilof hech qachon ish qilmaganman.
uyum masalasını eğer keladigan bolsak yana bir marta Vazirlar Mahkamasining 97-chi qarorida hurmatli prokurorimiz unaqa joy yozilmagan degan, lekin o'sha joyda yozilgan. Men advokatlar bilan Toshkent advokatlari bilan maslahatlashganimizda ular menga aytdi, har bir fuqaro propiskada turgan fuqarolar 16 kvadrat жилой площадь degan, 16 kvadratdan beriladi degan. Men agar ichimda motiv shunaqa g'araz past niyatim bo'lganda blogerligimdan foydalanib, men uyimizdagi 10 kishini 160 emas 1 milyon 600 kişi deb yozdirib, balkim 10 xona, 20 xona olardim. Lekin men unaqa qilgan yo'q, qonundan chekiga chiqqanim yo'q. Menga qonuniy uyimni beringlar dedim. Uyimni masalasiga yana to'xtalaylik. 2018-2017 yil uyim buzilyapti. 2 yil kutdim, hokim, hurmatli sudya. 2 yil kutdim. 2 yil ichida menga uy berilgan yo'q. Javob xatlarini ko'rsangiz, nima deb yozayotganini, seni onangning nomida uyi bor. Kuruluş bitken yok, haytalı kuruluşumuzda pulu yok, krediti çıkmadan. Lekin haytalı kuruluşumuzda köçeke çıksaydı, deno da bozot pulu yaptı, asfaltlardı, doğru yaptı. Biz de uyumuz geçen yanda pulu yok. Hazır geçe uyu kurulmadan. Biz arendaga turdik deyip, buna bakona kılıp, arendaga pul verdik, biz şantajda tıkanmızam yok. Delan agar, oktar, delan agar, blogerler sizler köre olmayasa, delan agar, bir kötarsalarım, butun qarindoshlarimni nomida nima borligi ko'tarib chiqilgan. Hattoki meni pochchamni Matizi borligi chiqqanda, Matizi radarga tushgan, u ham shunda tikilgan turibdi. Men unga javob bergan ekanman. Mashinasini nomeri bilan turibdi. Mana sizlarga haqiqat, mana adolat. Yig'lamay nima qilay? Onamni bergan sutidan meni mahrum qilishyapti. Vatanimdan g'avo qilishyapti. Epizod bo'yicha men gapiraman. Qisqa qilib gapiraman. Hakimov Rajab, videosini ko'rdilaring. Men zulmatda yotdim. EVS'da qorong'u, kun ko'kama joy. Moviy osmon emas. Meni zaharlab tashladi u joy. Men rangi adashgan bo'lsam ham, lekin epizod bo'yicha bironta kartinani detallarini aniq ravishda gapiraman. Videoda ko'rdilaring. Videoda kechirim so'rab kelayotgan vaqtida qizil kurtkasi zamochkasi o'tkazilgan holda kelyapti-da, kechirim so'rayapti. Lekin mana bu yerda hurmatli prokurorimizni oldiga kelib, bayoqlarini ko'rsatdi, meni yo'qam deb. Aka, bo'yi uzun uni. Qana qilib men uni bo'yini ushlayman? Mani telefonimni olib qo'ydi-da, nima dedi? 5 minutdagi telefonni qaytarib berdim dedi. O'sha o'zini dastlabki tergovga. Lekin ko'rdilaring videoda, men hokimning oldiga boryapman. Hokimning oldidan qaytib kelyapman. Qaysi telefonga tushirganim videoni men aytmayman. Mani telefonim nechtaligini borligi uchun bizni uyimizga 100 marta tintuv qilsa topa olmaydilar. Prosta bitta xatoligim EVS'ga kelib, mani do'stim sotdi. Men u narsani aytganman, mani do'stim kelib, zapiskani olib bordida, do'stim mani sotdi, o'sha narsaga men iqror bo'ldim. O'sha do'stim mani telefonni borligini aytib, tergovchilarga kimligidan aytib, kodini ham berib yubordim o'sha vaqtiga. Singlimni qo'yib yuborib olsin deb. Bu narsani yana bir marta aytaman. Umid Panjiyevni mana shu yerga kelganini ko'rdilaring. Umid Panjiyev mana shu nimaga lochinga telefon qilib, masalani bajar degan. Masalani bajar degani mana ustundan yozib, mana shu yerga tiqish masalasi bo'lgan. Umid Panjiyevga men savol beryapman. Moshinga mindim. Men nima deb mindim dedim. Hech narsa deganing yo'q debdi. Hattoki bu narsani ichki ishlar xodimi Sherxon akam tasdiqladi. Hech narsa deganing yo'q dedi. Lochinga men nima dedim desam, lochin seni moshinga minayotgan vaqtingda yo'q edi. Moshinga minib bo'lganingdan keyin keldi. Sen tushib salom berdingda moshinga minib ketding deb aytibdi. Lekin tergov jarayonida ko'pirtirib yozilganki, men deb nima bozorga qaytib kelib qaytadan videoni olib portlatar ekanman. Men shuncha bombani ko'tarib yurar ekanman, meni portlovchi moddalarim shunday ko'p ekan. Hurmatli blogerlar, meni prezidentimga 100% qilishga harakat qilinglar, iltimos. Men har kun ishonasizlarmi? Xudoga, Allohga iltijo qilaman. Farishtalaringni jo'natdingman. Sizlar farishta kabi kelyapsizlar. Tergovchi mana oldiga kelib ke, sulh tuzaylik. 165'i bir qilib yopaylik. Ba'zi sanda zinda hech kiming yo'q. Bironta seni blogering ham kelmaydi, xalqing ham kelmaydi dedi. Mana xalq. Mana blogerlar ko'chaga chiqing, xalq kelyapti. Nima uchun? Prezident ishongan vakili
Ben deputat emasman, lekin deputatlikka nomzodimni qo'ymoqchi edim. Qizil diplomim bor. To'g'risini aytaman. Chet elliklar bilan bemalol mana shu yerda investitsiya olib kiraman degan vaqtda ularga yordam berganman. Beg'araz. Beg'araz kim yordam beradi? Mana o'zimda oshnom bor. O'sha oshnomda mashinasi uyimda turibdi. Uni ham mashinasini tintuv qilgan. Bu yo'qki biz O'zbekistonga qarshi bir narsa uyushtirayotganda, lekin men prezidentim yaxshi ko'ra bila turib, ikkita farzandim zurriyodim Termizda, chet elda emas, Dubayda, Turkiyada emas. Ular agar men shunaqa ichimda g'araz past niyatda bo'lganimda, farzandlarimni biron bir chet elga olib chiqib qo'yardimda, o'zim mana shu yerda bir narsa qilardim, qilib qochib ketardim. Mani farzandlarim, zurriyodlarim shu yerda. Ikkita tilni birdaniga o'rgatayotgan edim. Hozir men farzandimni ko'rib tanimayapman. Hattoki ular Kızım beni tanımayaptı. Oğlum beni dada deyip kuçoğlayman yaptı, kuçoğlayman Loçin, menge bana şerge kelip, sizler de oğlarına nimi uçun sen menge telefon kıldın, nimi uçun sen telefonu menden söyledin yaptı. Ben Loçin'den telefonu da söylegenim yok. Umit Tanjiyev. Haydi. Umit Tanjiyev gelse, şerge bu tuman kokumu, masalarını bacarıyla masalarını yeçinler deyip bana şerge. Özünü. Dastlabki tergovda ham mana shu yerga ham aytib ketdi. Men hech kimga do'pdo'pisi qilmaganman. Qilmayman. Do'konim masalasiga yana to'xtalib o'tmoqchiman. Do'konim masalasiga men hokimga chiqqanman. O'sha narsani sizlar mana bu videodan ko'rsatib o'tdilaring. Zapisini eshitdilaring. Men sizning nomingizda zikr qilmayapman degani prezident portaliga men hokimni yomonlab chiqqanim yo'q. Hokim diyamola çıkışı mümkün. İki kere iki. Mana dök mana arizası. Hokim İsrail Börüyük arizası. Konuni küçüke ege yemez deyip ayçı mümkün. Koşa nomini çıkarmadım. Bu menge nime dedi? Oramızdaki gap geçtiler mi? Men vacokat bilen. Onu bromur kurşolga olup yok. Bu yine kısır gapriganım yok. Sizin karorlarınız amal değmez küçüğe mi olur desem. Yok bu da bakırdığına telefon kıldı. Bakırdığına ait ama. Bakırdığına şu göller damasın tamırlar. Damasın doğruluk koyadı deyip ayıttı. Lekin sizlar hozir menga o'sha narsani qarshi ishlatyapsizlar. 610-0004 da Bekzod degan bola bilan suhbatimni berib qo'yaksizlar-da, men hamma xalqqa eshityapsizlar, men unga pul olib kelib bermayapsan. Nima uchun pul olib kelib bermayapsan deb aytganimga, u go'yoki sizlar xalqni aldab mana shu videolarni, audio zapislarni eshitmoqsizlar. Bekzodni chaqiraylik shu yerga. Bekzodga men televizor olib berganman kreditga. Kreditni 4 oydan beri mana ekan men bu yerda o'tirman, to'lagan yo'q hali. Balkin kreditorni oqtarib topmoqchi bo'layotgan shekilli, kreditorni meni ustimdan yozib, u yerga to'lamachilik qilib chiqarmoqchi shekilli. Shunaqa qilgan bo'lib kerak. Ularning motivi bo'yicha. Prokurorimiz uy masalasida Sitora singlimga hojatxona bilan tualet nomiga o'tkazilgan deb aytdilar. Hurmatli prokuror, siz bizning uyimizga bormagansiz, bizning uyimiz juda katta edi. Son sanoqsiz daraxtlarimiz bor edi. Daraxtlarimiz mevali, hammasi mevali, chiroyli. Bog'imiz bor edi. Ko'cha tarafdan ikkita onamiz ham bor edi, sport singlimizga hadya qildik. Nima uchun? Biz uyimizni sinishini, uyimizni buzilishini bilmagan edik. Bizni uyimizni sunniy ravishda kelib, hokim keldi-da buldozer bilan to'rtta tomondan urdi. To'rtta tomondan kelib o'zi buzdi. Bizdan rozilik olmasdan turib, bizni ko'chamizga keldi. Men ismlarigacha aytaman. Shavkat aka Termiz Kırmadı. Şehir hokumiyatı uy joy bölümünü kattı. Şavkat'taki geldi. Safar geldi. Koçamızdan Nazarov Safar. Familiasını aytaman. Şavkat'takan familiası esinde yok. Bunlar geldi de mecburi tarafta mahalladan, mahalla konumundan hemmanın hücretini uy katastrofunu oldu da 550 milyon uylarında hemmaların oldu. Dokumentlarında yıkamızda var nakatasar dedi. İş olgilerin kıymeti yok. Beni çıkarayım da ben şu mahallamdaki hem ahalımı okuyamadı. Ben şirketlerine maşunlar sana ispotla bir ama. Majburiy tartibda degan narsani maslarga isbotlab beraman. Hammani majburlab baholatdi. Bu yerga kelib, men hamma narsani bilardim deb hokim mana shunaqa gapiryapti. Lekin nimaga o'zining uyida gaz svet bor? Arqa mahalladagi 300 ta xonadonda gaz yo'q. Mayli, mendan hokim qo'rqar ekan, lekin zapislarni eshityapsiz-ku. Videoda men aytayapman, o'sha videoni men chiqarishim kerak edi, hokimga rahmat deb chiqarishim kerak edi. Hokim menga uy ajratib berdi. Bitta 2 xonali, bitta 3 xonali deb aytaman. Isroil ko'rish deb ko'rsatyapman. Lekin gapirayotgan ohangimni ko'ringlar. Yo'q, so'kinganim yo'q. Hozir og'zimdan saqolda chiqib ketishi. Kechirasizlar-da, men Isroil ko'rish mana shunday uy berdi menga.
Lekin mana bu yerdan bu quruvchi mani pulimni, kompensatsiya pulimni birdaniga olib, o'zining aylanma mablag'iga tushirib olib, men o'sha pulni agar bankka qo'yganimda 2 yil davomida 160 million 200 million to'g'ib berardi dedim. Yo, noto'g'rimi? Yo, noto'g'rimi shu narsa? To'g'ri. Men har bir ta narsani detalligacha qarayman. Kurtkani hurmatli prokurorimiz ko'rmadilar shekilli. Qaramadilar shekilli. Lekin kurtkasi yirtilmagan edi. O'zlari yana agar ko'ringlar yana bu marta Gold Stop degan nima videoni. O'sha yerda ko'rinib turibdi. Isroil ko'rishni oldiga men umuman bormaganman degan yana bir marta qaytarib aytaman. Uyim 2018 yildan 2020 yilga men 2 yil kutganman prezident portaliga yozib, prezidentimizning tashabbusi bilan prezidentimizning portali ishlaydi. Просто bizda xalqimiz o'zlari internetga kirib yoza olmaydi yoki min telefoniga telefon qilib murojaatlarini to'liq ayta olmaydi. O'shaning uchun bir marta murojaatdan keyin murojaat oxiriga bormagani uchun xalqimiz bu ish bermas ekan deb blogerlarga murojaat qiladi. Blogerlar bizni muammomizni yoritib beringlar, ishimiz hal bo'lyapti deydi. Isroil Bo'rish, men nima uchun bu kishiga to'xtalyapman? Arzonlashtirilgan uylar qurildi. Arzonlashtirilgan uylar birinchi navbatda kimga? Nogironlarga, yetim yesirlarga, eridan ajrashgan, eri vafot etgan va shunaqa bolalarga beriladigan uylarda 99% boyvachalarniki. Borib ko'rishlari mumkin. Men Isroil Bo'rishni yomonlatgan yo'q. Bu yerda bitta Isroil Bo'rish bu narsa emas, buni ko'p kishi turibdi izdan. Buni son sanoqsiz. Men menga mana shu men bilasizlarmi? Men Surxondaryoda endi ko'p blogerlar bor. Endi ularda men mana bu yerda Angorda blogeri bor. U kishi fuqarolar bilan ishlamaydi. Men fuqarolar bilan ishlaganman. Men ularning hammasini dardini eshitib, dardini hammasini bo'yniga olib, gaplashib o'tirganman hammasi bilan. Bitta videomiz bor, o'sha yerda videomizda ikkita ayolni men muammosini yorib chiqqanman. O'sha muammosida ular tezak yo'qotganini. Biz O'zbekistonda yashayapmiz. Gazimiz bor, hamma narsamiz bor. Prezidentimizga faqat noto'g'ri axborotlar yetib boryapti. Lekin shaharning markazidagi uylar buzilib, qishloqlarga olib borib tashlayapti-da, gaz yo'q joyga olib boryapti. O'zini issiq joyidan ko'chirib, sovuq o'sha yerga uyini qura olmayapti hattoki. Ko'chalarga chiqsangiz, aqlli bekatlar qurilyapti. Qarasangiz, bittasi trotuar ustiga chiqib ketgan. Qarasangiz, bundan chiqqan. Nechtasiga men munosabat bildirganim uchun, o'zimni fikrimni bildirganim uchun ertasi kuni qo'rqitsam buzib tashlar ekan. Nima uchun? Men hech kimni qo'rqitganim yo'q. Mani videolarim qo'rqinchli bo'ladigan bo'lsa, agar meni videolarim negativ bo'layotgan bo'lsa, shahrimizni pozitiv joylarini menga ko'rsatinglar. Mana bir zavqlanay. Men 41 ga kirdim, hali men borku. Zavqlanadigan joyimizni ko'rganmiz yo'q. Parkimizga borasiz, parkimizga dam olmaysiz. Dam oladigan joylar qafas bilan o'ralgan turibdi. Domlarimizni tayidagi nagar qolasangiz, domlardan chiqsangiz, moykalar qurilgan. Hamma yerlar sotilib ketilyapti. Nima uchun? Xalqimiz mana shu ko'rtadi-da o'zini gapirishi uchun, mana shu narsalarni yoritish uchun qo'rqadi. Men esa blogerlik faoliyatimdan qo'rqqanim yo'q, xalq muammosini chiqardim. Men o'zim uchun g'araz niyatida, pul ishlash niyatida bu narsani qilganim yo'q. Agar qilganimda otamni velosipedi bo'lmas edi. Otamni bir Lexus mashinasi bo'lardi. Otamni velosipedi bo'lsa, hali boshamdan uni ham aytgan edim. Nima uchun butun qarindosh urug'imni tekshirdilar endi, lekin otamni velosipedi qayerdan kelganini bir necha so'mga kelganini ko'p so'ramaslar dedim. Otamni velosipedi bor. Meni onam hurmatli sudya, onang seni oylik olib ishlagan dedingiz, to'g'ri, oylik olib ishlaganlar, lekin inson hayoti bilan ishlaganlar. Nechta kindikni kesganlar, nechta ayollar qutqarganlar. Oxirgi zapisda Isroil Bo'rish menga telefonida menga shu odamni jo'natgin, men o'zim gaplashay degan. U menga murojaat qilgan nogiron, xotini ham nogiron. Xotini nogiron ekanda bolali emas ekan, 8 yildan beri farzandi yo'q ekan. Noto'g'ri tashxis bo'yicha onamga olib keldim, endi mutaxassisda, mutaxassis. Shuna qaramlarda qo'pol bo'lsa, bachadona kichkina dedilarda, dori kerak dedilar. Dorini Isroil Bo'rishni o'zi olib beraman dedi. Men lekin Isroil Bo'rishni o'sha vaqtiga ham
janjal, husumatlik yok, bir garaz niyatta hiç kendine müracaat yok. O menge telefon kıldı. Menge şu odamda yöneltken, menge özümle makalama dedi. İsrail böyle işte cüde köp videolar var, özünü korkutken narsa da var. Men çıkar gelmiyor. Yok. Halk fikri, men kamalganımda bizim grupamız halk fikriydi. Meni nomini ochilgan administrator deb qattiq-qattiq aytibdi. Men turmaga kirganimdan keyin xalq ovozi bo'ldi. Turmada men uni nomini o'zgartirganim yo'q. Uni administratordan tashqari moderatorlar bor. Uni o'chirish kerak edi, o'qilish kerak edi. Bu bizning zimmamizda emas bu narsa. Ular hammasini hallaydi. Keyin hurmatli prokurorimiz aytibdi-da, videoni tayida shifokor hamshira fosh etdi, korrupsiya holatlar deyapti. Men montaj qilmaganman. O'sha bu videoni tayiga men agar videoni men olgan bo'lsam ham, videoni montaj qilgan boshqa kishi i o'shani yozuvdi tayiga Otabek Sattoriy bu yozuvdi, yozgan deb barmoq turganiga qo'yadi. Keyin hamshira bilan shifokorni agar mana shu yerga urg'u berib ketyapti, hamshiradan so'rash kerak edi, ukol qilishni bilasanmi? Tomiriga, mushakiga tushirishni bilasanmi? Dorilarni ismini, nomini nima uchun berib qo'yilishini bilasanmi deb so'rasa, hamshira sizlarga bitta javob bilan aytadi. Ha, men bilaman deydi. Shifokorning ma'nosi shifo beruvchi. Shifo beradi. Bu yaxshi uning sattori ayblov qo'chaganing sizga sud shifokor uchun shifokor. Nimaga siz hozir meni to'xtatyapsiz shifokor masalasini to'g'ri aytgin, shukr. Noto'g'ri murojaat qildi, noto'g'ri gapni gapirdi deb aytishyapti. Video ostidagi yozuvlarni gapiryapti. Prokurorimiz mana shu narsani ta'kidlab o'tdilar. FQDO masalasiga yana to'xtaladigan bo'lsak, FQDO'da viloyat prokuroriga men minnatdorchiligimni o'zimni bildirganman. Men o'zimda shaxsiy o'zim bunaqa boshqa gaplarni gapirib, tuhmat qilib, so'kib, uni oilasini buzadigan holatlarga olib bormaganman. Sababi shu payt qaror bekor bo'lganini ham nimada bekor bo'lgani uchun o'sha video nima video chiqarilgan. Gaz masalasi keladigan bo'lsak, hammasini qisqa-qisqa qilib aytayapman. Gaz masalasiga mana aka bitta bloger mana shu yerga o'tiribdi. Mana aka ikkinchi bloger, Angorlik blogerimiz Boysun holatida biz shu ko'chada ko'rib qoldik-da, shu mashina oldiga to'xtadik. Men pul so'raganim yo'q. Mana ikkalasi meni guvohlarimni chaqirtirmadilar. Mani guvohlarimni go'yoki mana shu yerga xuddiki men aydor sifatida aydorligimni ko'rsatish uchun meni guvohlarimni ko'pini mana shu yerga qo'ymadilar chaqirishga. Telefon masalasini ham men aytmoqchiman. Telefon masalasi meni telefonim 2018-yil chiqqanda bozorni sindirdi. O'ziga qaratib oldi 1000 biri. O'shanda dollarning kursi 6000 edi, 6200 edi. Dollarning qadri o'shanda qaydi. Hozir esa 10500 so'm turadi dollar. Meni telefonim 2018-yil avgust yoki oktyabr oylarida men taxminan shuni aytaman, shu vaqtdagi zavoddan to'xtatildi chiqishiga. Lekin tergovchi sani telefoning korobka dokumenti bilan 1.5 million deb turibdi dedi. Qayerda u 1.5 million turgan ekan? U ishlatilgan telefon. Hurmatli sudya, sizni yoki prokurorni qo'lidan biror kishi telefonni tortib olsa, sindirib bersa, siz nima ishlatilgan, buzuq telefon yoki eski telefon olasiz? Yo'q, yangi telefon talab qilasiz. Yo'q, sizni o'g'lingizdan qo'lingizdan telefonni tortib olsa, mayli eskisi bo'laveradi deb olaverasizmi? Yo'q. Mayli aka shu 1.5 millionga yana to'xtaladigan bo'lsak, borib so'rashlaring mumkin. Men telefon industriyasida juda ko'p ishlaganman. Men uni protsessorini, Snapdragon, MTK degan, endi bu narsani sizlar texnikani tushunmaysizlar. Meni telefonim buluk bo'lgan uchun men unga telefonga telefon qilib, telefonimni buzding, menga telefon olib berasan deb bo'lka chaqirganim yo'q. Bozorda sotilayotgan 1.5 millionlik telefon, mayli meni telefonim 1.5 million sotilayotgan ekan, u restavratsiya qilingan telefon. Uni sotib olasiz, bir qadam rastadan qo'ydingizmi, uni garantiyasi yo'q. Garantiya berilmaydi. Men telefonimni narxini o'zim bilaman. Telefonim ichidagi narsalarni qadr qimmatimga yetadigan hamma narsani o'chirib tashlashdi. Paroli yo'q edi. Parolni men tergovchilarga berganim uchun 80-93 o'sha yerga turibdi, men xotinimni va o'zimni yilimni qo'yganman. Oson mena, lekin ularda to'g'ri olishmadi. Uni agar Abdul Farosat yetayotgan bo'lganda birdan parol topardi. O'sha ichidagi butun galereyadagi videolarimni o'chirib tashladi. Narx-navosini agar keladigan bo'lsak, men qimmat telefon so'ragan ekanman. To'g'lamachilik qildim. Men uni video bilan qo'rqitdim.
Diktafon masalasiga keladi. Diktafonda oldinga kelib o'tirdi. Taxminan 10 minutmi 15 minut gaplashdi. Kelganidan menga mana shu telefonda tufa sifatida mana bundan-bundan qilib gapirdi-da, aka videolarni chiqormang deydi. Shuna burildi. Qanaqa video dedim. Mashina ichida. Shu mashina ichida bo'lyapti narsa. O'sha zapisni taqdim etilmadi. Taqdim etilmagan sababi men berga 2 marta 3 marta aytdim. Chunki men programmalar bo'yicha mutaxassisman. Diktafon hech qachon zapis 000 bermaydi. Diktafonlarda hech qaysi prashivkasi rus tilida emas. Diktafonlar ingliz tilida yozadi yoki xitoy tilida yozishi mumkin. Diktafon hech qachon 3 minutdan 5 minutdan yozmaydi. Diktafon zapisni bosdingizmi ketdi. 1 soat, yarim soat batareykasi yetkincha zapis qilaveradi. Men sizlarga bu narsani ochiq oydin aytaman. Men texnikani juda yaxshi tushunaman. Farhod aka ham men bilan ko'p yuradi. Men texnikani ko'p savollar bo'ladi. Ichki ishlar ham menga ko'p telefon qilib turadi. O'sha texnika masalasi bo'yicha, kompyuter masalasi bo'yicha. Bularni hammasi tuhmat. Mana advokatlarimga rahmat deyman. Hozir mana o'zlarini kuch g'ayratlarini ishlatib mani oqlashga harakat qildilar. Ikkalari ham butun holatni yoritib berdilar, yoritib berishdi. Men agar gazchilardan shu videolarni evaziga pul talab qilganimda pul bilan meni ushlatardilar. Pul bilan meni ushlatib, meni mana shunga tiqib qo'yishardi. Men bloger bo'la turib, xalqning muammosini yoritganim uchun shu yerda o'tiribman. Men turmadan qo'yib ketganim yo'q. Menga hozir hurmatli prokuror 11 yil so'radi. Go'yoki men odamni o'ldirganday. Surxondaryoda men turmada o'tirib, men hozir shu narsani ham aytib o'taman, bittasi erini deb ham, bitta ayol kishi bir erkak kishini g'ishtdan urib o'ldiradi, 6 yil berdi. Velosipedni o'g'irlab, lekin velosipedni qaytarib olib kelib beryapti, 5 yil 6 oy bo'lyapti. Men esa hech kimni qo'rqitganim yo'q. Ashyoviy dalili ham yo'q, hech narsasi yo'q. Hech narsa, quruq gap, faqat gap. Gap uchun prokurorimiz, hurmatli prokuror, agar o'zini qarindoshi shu yerda o'tirganda 11 yil so'ramas edi. Hurmatli prokuror, xafa bo'lmaysiz. Lekin bizning Surxondaryomiz qachon gullashi, qachon xalq prezidentimizga rahmat deyishini men bilmayman qachon eshitishlaringni. Chunki hurmatli prokuror ko'chaga chiqib, shuna xalqdan biroz so'rang, nima uchun kelganini biroz so'rang. Men uchun kelgan, haqiqat achchiq bo'lar ekan. Kimdirlarni ko'ziga men qalampir sochganda bo'lib turibman. Men prezidentimga ko'rsatdim bu muammolarni. Muammoni ko'rsatgani uchun men shu yerdaman. Mani vatanimdan ayirmoqchimisizlar, sudya, hurmatli sudya. Mani kimlik qonim to'kilgan. Yer, mani istixorim, bayrog'im, bu meni g'ururim. O'zbekiston vatanim mani. Yerlatgan savob berdi deb ko'chib ketaman degan niyatim yo'q. Ikkita uyim bor. Do'konim bor. Chet elga borib ishlash niyatim yo'q. Nima uchun bilasizmi? Chet elga kim ketadi? Vatanim qilay deb ketadi. Uyiga kelib bir uy olay deydi, do'kon quray deydi. Men chet elga nima qilaman? Do'konim bo'lsa, uyim bo'lsa. Chet elga nima qilaman? Chet elliklar o'zlari shu yerga kelyapti. Prezidentimiz aytadi, investitsiya olib kiringlar. Chet el texnologiyasini olib kiringlar deyapti. A bitta mana chet ellikni ushlab oldimda, unga hamma narsadan yordam berib yurgan edim. Uni yerini borib ko'ring, hurmatli sudya, iltimos. Bu yerga yerini ko'ring. Sahroni berib qo'ydim. Chet ellikni jalb qilish uchun unga bir yer deb beringlar. U keyin o'zini chet elliklarga zo'r yerlar bor ekan, kelinglar. Prezidentimizni, prezident ham juda nima ilg'or siyosatlar olib boryapti. Bu yerdagilar hammasi qarishar ekan deydi. Nima uchun Xitoyga qochib ketadi hammasi? Chunki Xitoy hamma yerini beryapti ularga. A bizniklar nima qilyapti? Yerlarni sotib olyapti hammasini. Labi yer deydi, suli yer deydi. Hammasini sotyapti. Mana borib so'rangchi, bir otasida yer so'rangchi, yer ola olasizmi? Hech qaysidan ola olmaysiz. Bizda chet el fuqaromiz kelib, mana shu yerga o'tirib, Amerika fuqaroligi. Men radiodan eshitdim. Men oddiy fuqaroman. Lekin butun dunyo meni eshitdi. Butun dunyo. Allohning nazari tushgan menga.
Agar men harom yo'lda yurganda birorta xalq kelmas edi. Agar men birorta o'zimni xotinimga xiyonat qilganimda sentyabr oyidan ichki ishlar xodimi ikkita ayol bilan meni tuhmat qilib, ichki ishlar bo'limining oldida menga uyushtirilgan jinoyatim Telegram kanalda turibdi. Menga ikkita ayolni qizni tashlab, o'sha vaqtda meni qizlar bilan janjallashtirib, yoki ular bilan yotdi-yot qilib 118 qilib yotmoqchi edi ular. Qo'lidan kelmadi. Men xiyonatchi emasman. Men vatanimga xiyonat qilmayman. Xotinimga xiyonat qilmayman. Mana qayrim bor. Yaxshi ko'rib meni. Doim duoda. İkita farzand tug'ib berdim. Xotinim. Bittasini Osiyo deb qo'ydim. Bittasini Imran deb ismini qo'ydim. Xotinimga yaqin kunlarda men aytayotgan edim. Menga egzak tug'ib bergan degan edim. Hurmatli sudya. Men bu yerdan ko'chib ketaman deganim yo'q. Men sizlarga qarshi chiqaman deganim yo'q. Meni oldimga kelib ko'p kishi qarmoqlarini tashadi. Ne sezmay deb o'ylaysizlarmi? Qarmoqlarini tashab men nasa yapti? Chetelga ishlar zo'rla. Chetelga bunday deydi. Surxon ipakida ishladim, hurmatli sudya. Surxon ipakida ishlaganimda Bahrom Sharipovni ukalari Bekzod To'raboyev meni tilshunosligim uchun marketing bo'yicha mutaxassis qilib olardi, men dizaynerlik ham qildim. O'zbekistonning ipak sanoat, ipak tolalarini, ipak matolarini butun O'zbekistonda iftixorini chetlab ko'rsatib edim. Aslo o'shanda o'zimni sotib, vatanimni sotib qolib ketganim yo'q. Qaytib kelganman shu yerga. Shu yerda ishlab yuribman. Prezident saylovining blogerligimni qilayotganim sababi nimada? Bilasizmi? Xalqimni muammosini ko'tarib prezidentimga ko'rsatish. Prezidentimiz har doim har bir mutasaddiga aytadi. Xonangdan chiqqanda xalqdan ishlagin. Xonangdan chiqqin dedi. Qaysi biri ishlayapti? Qaysi bir deputat ishlayapti Surxondaryoda? Hech qaysi ishlamayapti. Hech qaysi. Mayli, bir ikkita uchtasi ishlayapti. Bizning Telegram kanalimizga kiring, hurmatli sudya. Nechta yetimlarga, nechta nogironlarga yordam berganimiz. Men qissamdan pulimuncha yo'q. Xalq pulni beryapti. Plastik kartochkani qo'yapmiz, xalq pul tashlayapti. Ishongani uchun menga. Pul tashlashyapti, nogironlarga beryapmiz. Nogironlarga beryapmiz. Biz urib qolganimiz yo'q hech qaysidan. Xalq ishongani uchun. Xalq ishongani uchun ko'chada xalq berib o'tiribdi. Kechirasizlar. Men issiq jonda ko'zimdan yosh chiqdi. Ishonasizlarmi? Yana bitta narsa aytay. Prezidentimizni saylov kelyapti. Izolyatorda o'tirgan har birta mahkum mahbus prezidentimizni afv kutib o'tiribdi. Prezidentimiz mehribon deb o'tiribdi. Buyurib beradilar, bitta buyurib ish qiladilar deb o'tiribdi. Hammasi, lekin hammasi 90% advokatni va sudyalarni so'rib o'tiribdi. Mayli ichida 10% 15% noqonuniy o'tirganlar ham jazosini olganlar bor. To'g'ri, jazosini o'tayotibdi. Lekin bironta men hali mana shu yerda mahkumni va mahbusni eshitganim yo'q. Shavkat Miromonovich mana shunaqa inson, yomon deb gapirgan yo'q. Hech qaysi. Mana bu narsani sizlarga o'zlaringga aytmoqchiman. Sababi ichkarida bo'layotgan narsani tashqari hech kim eshitmaydi. Biz, men oyog'imdan kesilganman. Sababi musaffo osmondan va toza havodan boshqa hech narsam yo'q. Ota-onamni ko'risha olmayman, farzandlarimni ko'risha olmayman. Bosim ostida mana shu ishlarni o'tiribman. Hurmatli sudyadan ham iltimos qildim. Oilamni qachon ko'ray, zurriyotlarimni bag'riga bosay dedim. Hurmatli sudya, Ro'za Ramazon oydasiz. Men sizni yomonlamoqchi emasman, lekin menga izn bermadingiz. Bir marta izn bermadingiz. Siz ham issiq jonsiz, sizni ham ona tutgan. Yaxshi, ayb bo'lib qolgan bo'yicha gapiraman. Ruxsat bo'lsa, mana tergovchini sizga ruxsat berildi, farzandlaringizni xoli ko'rishga. Garchi jiddiy 477-chi modda talabida sud yakunidan so'ng ruxsat berilish nazarda tutilgan bo'lsa-da, o'sha aytganingizda Ro'za Ramazon oyida hurmatli inobatga olib, gapni eshitdik. Ro'za Ramazon oyida inobatga olib, hozirgi bugungi surmasi boshlanishidan oldin farzandlaringizni ko'rishga
kamboy soqchilar tomonidan ruxsat berildi. Hurmatli sudya, mahkamat ayblovni voqea bo'yicha sud muzokara qilishni boshlaydi. Qotilishga qo'yilgan qisqacha gapiring. Mana shu beksizda 8 ta epizod qo'yilgan. 8 ta epizod bo'yicha men hammasidan qarshiman. Men iqror emasman. Men burunqtasiga iqror emasman. Hammasi uyushtirilgan provokatsion harakat. Advokatlarım bu narsanın hamasını çoğuyla tutup, tasdiklap hamasını görsatıp verişti. Menga hozir so'ralayotgan yıllar ham, bilmeyim ama sunni ravishda ko'pirtirib tashlayapti. Men agar jinoyat qilganimda, jinoyat ustidan meni ushlashardi, lekin tuhmatdan berib kelyapman. Men bironta joyda jinoyat qilganim yo'q. Hech kimni video bilan qo'rqitganim yo'q. Ashyoviy dalil bilan hokim kelib shu yerga kelib, ko'rsatsin, qaysi video bilan meni qo'rqitgan ekanman. Ko'rsatsin o'zini telefonidan zaps qilib ko'rsatsin men buni ko'p kelib qo'rqitganimdi. Qachon men uni oldiga borgan ekanman, men uni qachon qo'rqitgan ekanman. Isroil bo'lish xalqni qo'rqitayotganini o'zi ko'rsatsin. Mana do'konimni sunniy ravishda buzmoqchiligini ham ko'rsatsin. Soliqdan qarzim bor, to'g'ri. Do'konim ishlamayapti, soliqdan to'lolmay yuribman. Blogerligimni hamma bega ro'g'ach kelyapti, xalq fikri Telegram kanalı, Halk Fikri, YouTube kanal, Halk Fikri. Ya mayli, blogerlik qilayotgan ekanman. Men kimga tuhmat qildim? Onkologiyani deyapsiz, onkologiyada men romir so'kilish ishlatdimmi? Nima tuhmat qildim? Ariza yozgan u kishi. Mana hurmatli prokuror sherga o'tiribdi. Bundan oldin 6-7 marta men uyimga ichki ishlar keldi. Biror marta birontasiga jinoyat ishi qo'zg'atilgani yo'q. Lekin men qamoqqa kirganimdan keyin jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bundan oldu ama arızalar yapılıp gerektirdi. Ben hayran oldum. Ne için bu narsa cinayetle koşulup gitti. 165. Chester 165. 165. 2 var ya. Tergoçum. Ne için çatır mı yapmış derken? Bizde tergoçumuz hem gelip bir savolga cevap versin. Bundan aldığım epizod boyunca ben tergoçumun şuna telefonundan çıkarıp nokonli harekatlarını görsetkenim için işten vurulup gitti. Bu işten hem vurulup gitiş gerekti. Halkı tahkiş edirken hazır kim? Bizning mana şu organ vakillerimiz. Organ vakillerimiz benim hokimiyet vakiller. Halkı iş, ürmadiydi iş onun için kozon olmayaptı. Ben özümde aydor deyip hissetmeyim ben. Aydor deyip anam olmayayım ben. Ben eğer siz hurmatlı sudya kamaydigon bo'lsangizam, bu sudya, bu sud oxirgi sud emas. Xalqaro sudgacha chiqaramiz. Oxirigacha chiqaramiz, oxirigacha boramiz. Mani jonimda olmaysizlar-ku bari. Sizga ishonamiz. Lekin hurmatli sudya, men sizga ishonaman. Men qo'rqmayman, sizga bosim bo'lyapti. Siz o'zingizda aloqada hokimiyatsiz. Lekin hokimlardan bilmayman, qo'rqib ikkinchi hokimiyatga bo'ysunayotgan bo'lsangiz, Alloh mana shu hamma narsani ko'rib o'tiribdi. Alloh ko'rib o'tiribdi. Shu bugungi kunda mazlumning duosi mustajob bo'ladi. Men har kun prezidentimizdan iltimos qilyapman. Prezidentimizdan, Allohimizdan iltimos qilyapman. Men oldimga muqarrar o'zingni amrlaring bilan prezidentimni oldimga jo'natgin deyapman. Hurmatli sudya meni turmaga chiqib tiqib qo'ysa ham, prezidentim kelib, mana shuna qo'limda yetaklab olib chiqib ketaverdilar. Chunki bizning podshomiz. Men hech qanday qo'rqmayman, hech qayerdan. Dadir o'zimdan gapiraman. Ben prezidentimga qarshi chiqmaganman. Qonun ustuvorligini ta'minlaydigan prokuratura xodimlari mana shu yerda o'tirib turib, meni qoralashyapti. Dalil isbot yo'q joyda. Tuhmat bor mana. Hech kimga tilamayman bu yomonlikni. Hech kimga. Chunki roza Ramazon oyida biz. Rozadaman. Qamoqda bo'lsam ham rozadaman. Allohga ishonishim uchun. Birorta mana bu siyosiy nimalarga ishonishim uchun emas. Prezidentimga ham ishonaman. Chunki prezidentimizga mani ayblov xulosalarni noto'g'ri olib berishgan. Agar prezidentimiz agar bilgan edi bu narsani, siz agar hurmatli sudya bilmasangiz kerak, bilib qo'ying. Amerika elchisi kelgan. Men radiodan eshitdim. Amerika elchisi kelib, mani o'zimni do'stim, amerikancha do'stimdir. Hayotbaxsh zamin MCJ mas'uliyati cheklangan jamiyatini kelib, yerlarimni ko'rib, men haqimda ham so'rab ketishgan. Men oddiy fuqaroni chet elliklar ham qiziqish bilan emas,
Ular mana rahmlari kelib mana ko'rib o'tibdi. Bizda prezidentimiz söz erkinligini berdilar, din erkinligini berdilar. Hech qaysi hali bunchalik tashabbus ko'rsatmagan. Prezidentimiz 5 yil ichida juda katta ishlarni qildilar. Juda katta ishlarni, muvaffaqiyatli ishlarni olib bordilar. Mana mahkum va mahbuslarga 10 yil, 11 yil beryapti. Blogerlar sizlar bu narsani bilmaslaring mumkin. U chet elda ishlarda yo'q. 10 yil berdimi, zamonaviy 10 yilga cho'tiradi. Lekin bizning prezidentimiz 4dan 1, 3dan 1 degan narsa qilar ekanlar. 10 yilni 4 ga bo'ladida, o'sha narsasini o'tirib beradi. 10 yilni 3 ga berib, uni og'irlik nimasi jazosiga qarab. Bizning prezidentimiz olib boradigan siyosatdan hech qanaqa qo'l bo'layotgani yo'q. Ayrim nokaslar majnun qilib, qoralab, o'zini qo'rg'onini qilib, mana haqiqatni chiqarganimiz açık bo'lar ekan deb yana bir marta aytdim, mana mana shu yerga tiqib qo'yishdi. Oxirgi so'zim emas bu meni. Sudda aytiladigan gapim. Men bulbul emasman. Meni qanotimni hech kim yura olmaydi. Meni bo'ynimdan hech kim ushlab gapira olmaysan deb meni tilimni tiya olmaydi. Xalqimni dardini chiqargan ekanman. Agar men shuning uchun o'tirish kerak bo'lsa, mayli o'tirib chiqaman. Xalqimni muammosi uchun o'tiradigan bo'lsam, lekin meni g'araz va past niyatdan ayblamanglar. G'araz va past niyatim bo'lganida men sizlarga aytdim. Meni uyim dang'illama bo'lardi. Shu meni. Gapiradigan gaplarim hurmatli sudya. Marhamat. Jinoyat protokolining 450-moddasi talab bo'yicha taraflarning ayblovining mohiyati yuzasidan ta'kidlari. Prokuror fikrlaringiz bormi? Ayblovning mohiyati yuzasidan. Yo'q, o'sha muzokarani. Himoya tarafda fikrlar bormi? Yaxshi, sud hay'ati tarafsiz o'qlarda sud masasiga 2021 yil 10-may kuni soat 10:00 da tarafsiz.